assalomu alaykum hurmatli yurtdoshlar fikra tahliliy dasturining navbatdagi sonida siz azizlar bilan ko'rishib turibmiz demak studiyada doimiy ekspertimiz tarixchi ixtiyor isonov assalomu alaykum Va alaykum assalom ixtyor aka demak bugun biz ajoyib mavzu haqida gaplashamiz suash kanali juda ham ajoyib mavzu va juda ham muhim kanal to'g'rimi ixtiyor aka to'ppa to'g'ri assalomu alaykum uh, suash kanali bu uh, dunyo transport qatnovining suv transport qatnovining eng muhim strategik punktlaridan bittasi e, jahon savdo aylanmasini ya'ni o'sha tranzitning deyarli o'n foizga yaqini aynan mana shu suach kanali bilan bog'liq bu demak muhimlikni faqatgina panama kanali bilangina tenglash bemalol hatto panama kanalidan ham o'sha nima desak bo'ladi chunki panama kanalida faqat o'sha shimoliy amerika shimoliy hmm. amerika aqsh bilan bog'liq ko'proq kanada va janubiy amerika bu yerda esa butun yevropa xitoy afrika osiyo bu yerda nimasi kattaroq baribir nima deydi miqdori va nimasi kattaroq ahamiyati kattaroq mana endi umuman suvash kanali qanday kanal nima u kanal ixtiyor aka birinchi l tasavvur hosil qilib olishimiz uchun suvash kanali bu shluzsiz kema qatnovi uchun sun'iy qazilgan kanal shluz yani, <imitil> degani mana suvni ko'tarib berib pasaytirib berib o'sha moslamalar yordamida ya'ni biz tushunadigan oddiy kanal shunday oddiy kanal a bu esa shyuzsiz kema qatnovi uchun o'sha qazilgan sun'iy kanal afrika va yevro osiyoni o'sha nima deydi bir biriga ulab turadi ya'ni tiniqroq surati bo'lsa qo'yib yuboring shuni xaritasini misrda misr hozirgi misr arab e, respublikasida joylashgan ya'ni hududida joylashgan e, qizil dengiz va o'rta yer dengizini ulab turuvchi kanal Aha. E, atlantika havzasi va hind okeani havzasini o'sha ulaydi ya'ni atlantika havzasi bu o'rta yer dengizi e, hind okeanining havzasi qizil dengiz ikkalasi mana shu kanal orqali bir biriga bog'lanadi e, bu yevropani asosiy mana bu rivojlangan taraqqiy qilgan g'arbiy yevropani umuman deyarli janubiy yevropani ham osiyo bilan o'sha hindiston eron xitoy va boshqa davlatlar bilan ulashish uchun juda judayam qulay mana qarang sakkiz ming kilometrga yo'l qisqaradi mana ilgari mana shu suvaj kanali ochilmagunga qadar o'sha to o'n to'qqizinchi asrning o'ha oxirlariga qadar yevropa so, ko'ryapsizmi afrikani aylanib o'tishga majbur edi ya'ni bu yo'l ochilgandan keyin mana shu sua kanali ochilgandan keyin yo'l sakkiz ming kilometrga qisqardi bu eng tez yurar yo'lga aylandi nda o'ylab qaraganda <laughs> самый haligi nima deydi eng tez yurar yo'lga aylandi <laughs> kanal endi bir en ming sakkiz yuz oltmish to'qqizinchi yili o'n yettinchi noyabr kuniha rasman ochilishi bo'lib o'tadi misrda buni hozir ko'rib o'tamiz kanal port said shahri bilan endi yana bitta xaritasi bor to'liqroq o'sha berilgan port said shahri bilan qarang nimani ulab turadi suvaysh degan shaharcha va suvaysh nimasi bor mana u yerda port said bo'lsa pastda o'sha eng ha mana shuni nimaga olib chiqsak mana qarang port said al kubra ismoiliya va keyin oxirida suvaysh suvaysh kanali yana bitta surati bor yana shu e, to'liqroq e, nimasi berilgan e, <coughs> hozir aytaman yirik planda berilgan shuni qo'ysangiz yaxshi bo'lardi <coughs> kanalning uzunligi <coughs> <coughs> yo' yo'q bu ham emas a mayli y bu ham tiniq emas ekanda kanalning uzunligi mana qarang port sayt bilan nimani suvayishni işte ulab yotibi ulayapti <coughs> kanalning uzunligi 163 yuz oltmish kilometrgacha boradi eni 350 metrgacha o'sha şey, kengayadi. 50 350 metrgacha kengayadi chuqurligi esa e, joylariga qarab 20 metrdan oltmish metrgacha chuqurlashib şey, boradi e, kanal o'sha port sayt ya'ni o'rta yer dengizidagi va qizil dengiz bo'yidagi port fuat ya'ni suas yonida o'sha bir biri bilan nima deydi ikkita dengizni tutashtiradi ikkita dengizni tutashtiradi hozir aytaman nimani nurbek kecha ha yaxshiroq nimasini tashlagandim buni bir qarab ko'ringda hozir aytaman shokirjon ikkinchi suratni qo'yib yuboring yuqoridan ko'rinishini Şerde, şe, Aa, korunuşu, <coughs> ha, mana shu yerda o'sha yaxshiroq berilgan ikkinchi surat yuqoridan ko'rinishi birinchisi mana ko'ryapsizmi <coughs> mana narigi xaritada berilyapti juda yaxshi berilgan mana shimoliy qismi va janubiy qismi mana janubiy qismi mana manafuat tepada o'sha ya'ni shimolda qizil dengiz bilan tutashyapti ko'ryapsizmi qanday torayib va kengayib boradi ko'rdingizmi shimoliy qismi ancha tor ko'rdingiz shimoliy ya'ni o'rta yer dengiziga ulanadigan qismi ancha tor bu yerda o'sha kengligi ikki yuz metrdan ham oshmaydi lekin mana ko'ryapsizmi mana bu biroz tushgandan keyin shimolda kengaydi bu timsoq ko'li nomi timsoq ko'lni nomi timsoq Um, bu yerda o'sha nima deydi kengayadi de. va yana biroz yurgandan keyin mana qarang yana kengayib boryapti lekin bu kanal kanal bilan bog'liq emas mana bu kanal asosan bu buod qazilgan hmm. suvash <coughs> uh -huh. kanalining administratsiyasi joylashgan ana shu o'sha uzr so'raymiz muxlislardan biroz texnik nosozlik bo'ldi internet sifati bilan bog'liq endi hozir hammasi joyiga tushdi ixtiyor aka davom ettiramiz ha davom ettiramiz demak qizil dengiz bilan o'rta yer dengizini ulab turuvchi muhim o'sha kanal dunyodagi eng muhim kanal uzunligi aytib o'tdik bir yuz oltmish uch kilometrgacha boradi eni turli xil joylarga qarab uch yuz ellik metrgacha kengayib boradi endi boyagi timsoq uh, timsoq ko'lida albatta ancha kengayadi albatta timsoq ko'lida ancha kengayadi mana shu yerda ismoiliya degan o'sha shaharchasi bor sanoatlashgan shahar ya'ni ko'lning administrativ uh, nimasi boshqarmasi ham aynan o'sha mm -hmm. ismoiliya shahrida joylashgan kanalning kanal kanalning administratsiyasi umuman ka, bu yerda katta sho'r ko'llari ko'lida mana qarang yaxshi berilgan ekan bu o'sha suvaish quyilish joyi bo'lishi kerak hmm. e, ya'ni e, tugash joyi qizil dengizga tutashayotgan joy shimol e, va janubga qarab o'sha suv oqimi qarang e, e, ajoyib ekan g'ayratxo'ja qish faslida shimolga e, qarab oqar ekan ya'ni qizil dengizdan o'rta dengizga qarab o'rta dengizga qarab oqar ekan yozda esa aksincha janubdan o'sha nimaga qarab oqar janub janubga oqadi janubga qarab shimoldan janubga qarab oqadi suv oqimi ha suv oqimi endi bu albatta shu nimaga bog'liq bo'lsa kerak iqlim oqimlarga bog'liq bo'lsa e, kerak ya'ni o'zi iqlim paydo bo'lishi ham shunaqaku e, iliq havo massalari e, ya yani, sovuq havo massalari albatta issiqqa qarab yuguradi e, demak shunday de bo'lyaptiki ma'lum bir vaqtda o'rta dengiz biroz balandroq bo'lib qoladimi chunki oqim agar undan shakllanadigan bo'lsa demak u biroz balandroq bo'lishi kerakda to'g'rimi ha o'zi to'g'ri biroz relyefga ham bog'liq albatta keyin qishda aksincha bo'ladi qishda aksincha mana sovuq qotsak qayoeqqa qarab yuguramiz issiqqa qarab yuguramizmi mana issiq xonaga qarab yuguramiz iqlim ham shundayda o'sha sovuq boyagi nimalar o'sha issiqqa qarab harakatlanadi Demek, ana shundan iqlim kelib chiqadida demak bu kanaldagi suv harakatda albatta shu kanalda ajoyib ekan qarang ikki xil nimaga borlar ba ekan afrika o'sha afrikani qarang bu katta qismini o'sha sharqiy nimasini e, tutashtirib turadi osiyo yevropa portlari bilan judayam yaqin yo'lni hosil qiladi ya'ni o'sha kanal ochilgunga qadar boya aytib o'tdim Uh, nihoyatda uzoq masofada o'sha yevropaliklar o'sha osiyo bilan nima qilgan portugallar ochganediku uh, yaxshi umid burni keyin hindistonga yo'l ochganda o'sha da gammalar asrlar davomida o'sha yo'llar uh, suaysh kanali orqali o'tmadida uh, atlantika haqiqatdan mana hozir xaritaga qarasa ham hmm. juda katta farq juda de judayam katta farq tasavvur qiling uh, bitta katta konteyner agar o'sha uh, suayish orqali ketmay boshqa yo'l bilan ketsa bir yuz ellik ming dollardan million dollargacha zarar ko'radi bitta konteyner katta konteyner o'zi to'lovi ham tarifi ham shunday ekan o'sha e, tonnasiga qarab o'sha sakson dollardan bir yuz qanchagacha yani, ha katta konteynerlar hatto million dollargacha pul to'lar ekan ixtiyor aka masalan basvordan o'tayotganda bunaqa katta pullar to'lanmaydiyu u tabiiy bo'lgani uchunmi shunday bo'lsa kerak u tabiiy bo'lgani uchun to'g'ri bu qazilgan bu buqzilgan bu qazilgan bu, bu o'sha aksionerlik jamiyatlar tuzilgan hozir ko'rib o'tamiz va bunga qarab turish kerak va bunga qarab turish kerak albatta kecha <laughs> panama kanali haqida ko'rib qoldim panama kanalida bitta kema kiradi shluz <laughs> suvga to'ldiriladi shluzlar yopiladi unda shluzda ha basseynchasi suvga to'ldiriladi kema ko'tariladi keyin keyingi shluzga o'tadi va bitta bitta kemalar hmm. lekin bu yerda demak bu yerda masalan kuniga ellikta oltmishtagacha kema bemalol o'tishi bemalol o'taveradi endi to'g'ri yuzlab kema o'tolmasa ham masalan o'tish vaqti ham ancha nimada bu yer torku endi kanal ham juda yam noqulay relefda salkam yetti sakkiz soatni o'z ichiga oladida o'sha bitta kemani o'tib ketishi kanaldan endi bir yuz oltmish uch kilometr albatta m yaqin kanal yaqin masofa bu kemalar avtomobil emasbu kemalar avtomobil emas u ulkan o'sha hozir o'sha nimasini ko'rib o'tamiz bir avariya bo'lganda ikki ming yigirma birinchi yilida adashmasam o'shanda katta nima tiqilib qoladi va natijada o'sha to'rt kunlik nimani keltirib chiqargani kollapsni endi tarixiga o'taylik g'ayratxo'ja buni qarangki kanal o'sha qadim zamonlardan salkam to'rt ming yil oldin o'sha ahamiyatga ega bo'lgan ekan to'rt ming to'rt ming yil oldin ya'ni firavnlar davrida o'sha qadimgi misr firavnlar davrida ham bu kanalni ahamiyati bo'lgan va e, o'sha firavnlar kanaldan foydalanishga harakat qilganlar qarang e, qadim zamonlarda ham o'sha firavn o'zi nomi ham firavn kanali deb atalgan ekan qadim zamonlar endi <laughs> u vaqtda e, hamma narsa firavn bo'lgans taxminan qarang e, misr firavnlarini o'n ikkinchi sulolasi davrida firavn senusert uchinchi bu eramizdan avvalgi bir ming sakkiz yuz sakson sakkiz bir ming sakkiz yuz yetmish sakkizinchi yillar hukmronligga bu degani salkam to'rt ming yilda to'rt ming yil l oldu. milotdan oldin salkam ikki ming i mdan keyin yana ikki ming ikki ming yil oldin ana shu o'sha firavn senusert uchinchi davrida kanalga qazishga harakatlar bo'ladi ya'ni kanal qaziladi kanal ishga tushadimi yo'q kanal ishga tushmaydi yo'q bu kanal mana shu nimada hozirgi ko'rinishda emas aksincha kanal... yana bir ikkita ha nima shokirjon video filmi borda adashmasam ikkinchisimidi video filmini qo'yib yuboring shu video filmida yaxshiroq berilgandi o'sha <coughs> sanuser davrida kanal qazishga harakatlar bo'ladi va bu qarang e vodiyni ya'ni tumilat degan vodiy e bo'lgan ana shu tumilat degan vodiyni nima deydi suv bilan ta'minlash maqsadida chuchuk suv bilan ta'minlash maqsadida chuchuk suvni qayerdan chuchuk suv nilldan olinadi nilni e, bu qizil dengiz bilan o'rta yerda de, o'rta dengizni ulash bo'lmagan ularni maqsadi boyagi nil orqali mana shu yerga olib kelib keyin bu yoqqa ulamoqchi bo'lganda demak daryoni olib a daryoni olib endi daryodan kelgandan keyin o'rta yer dengizdan to'g'ri tushib kelasizda baribir shu kanal o'sha o'sha kanalni yo'li paydo bo'ladi misrda u daryo juda keng va nihoyatda katta daryo katta daryo nil o'sha nil kanalini boyagi vodiyni nima deydi aholisini o'sha suv bilan ta'minlash maqsadida nildan kanal olib kelinsa u qizil dengizga agar tutasa bo'ldi bo'ldi shunday kanal paydo bo'ladi kanal paydo o'sha video filmini qo'ysangiz yaxshi bo'lardi kanalni o'sha ilk qurilishi aytib o'tdim boyagi o'sha firavn nima davrida boshlangan senusert davrida senusert uchinchi davrida boshlangan keyinchalik o'sha mana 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 shu yerda yaxshi berilyapti ko'ryapsizmi bu yoq mayli buni buni oxirida yana bir ko'rib o'tamiz mana shu tiqilib qoldida tiqilib qolgan paytda mana qarang kanal o'sha to'rt kunmi tiqilib qolganda bu lekin oxirroqda ko'rish kerak bo'lgan yo'q yo'q mayli buni nima ko'ramiz oxirida ham bir yuz o'n bir million yo'q bir kunda salkam to'rt milliardmi dollar zarar ko'rgan hozir bu tarixga aloqasi bormi bu videoni bor bor tarixga aloqasi bor hozir biroz 't biroz o'tkazi oing mana qirq to'rtinchi yili mana shu kanal bu sal oldinroq qarang bir ming sakkiz yuz sakson beshinchi yil qanday bo'lgan kanal <coughs> mana suv suvayish kanali asosiy mana mana bu yerda kengayyapti ko'rdingizmi boyagi timsoq o'sha timsoh degan ko'l hmm. <coughs> davom etamiz <coughs> kanal ramzes ikki va neho neho ikki degan firavlar davrida qurilishi avj oladi mana shu kanalni qurilishi avj oladi mana ko'ryapsizmi o'sha qadimgi dunyoda mana senuser uchinchi davrida boshlangan mana bunday qilib mana misr firavnlar davrida o'sha ramzes ikki va mana nexo da, mana shu yerda to'xtatib turing bu doro mana shu firavnlar mana ko'rdingizmi qanday kelyapti kanal nildan buyoqqa qarab kelyapti ozgina qaytaringda orqaga biroz orqaga qaytaring hmm. shu o'zi osonroqqa ham o'xshaydida hozi osonroqqa ham o'xshaydi to'g'ri doro bir davrida keyin o'sha kanal to'liq bitkaziladi qarang shu joyda mana hozirgi kanal bunday kelyapti to'g'rimi misr firavinlari esa mana nildan bu yoqqa ulamoqchi bo'lgan kanal mana bu yerda sho'r timsoq ko'li bor sho'r ko'llar deb ataladigan ko'llar ham bor hozir bu ko'llar mana to'g'ri ulangan bir biriga va kanal paydo bo'lgan dastlabki varianti esa ko'rdingizmi qanday kelgan kanalni umuman olganda bunaqasi ham u ketsa bo'ladida umuman olganda lekin uzoqlashib ketadi biroz biroz mana misrd de, uh, nil deltasi uh, uzoqlashib ketadi va sal noqulayroq ham shuning uchun kanal iloji o'sha kanalni bo'lgani mm -hmm. baribir nima e, nimadi yaxshi bo'ldi uh, davom ettiramiz shokirjon uh, o'sha davrda qarang o'sha punt degan davlat bo'lgan ekan qadim mana qarang ikkita galera nimalar siqqan hmm. ikkita bemalol ikkita kema o'tadigan qilib demak doro bir davrida kanal ishga tushgan kanal ishga tushgan doro bir o'sha doro bir kanalni ishga tushiradi va e, buni sal to'xtatib turing bu keyingi davrim e, <coughs> doro bir e, nima degan ekan e, bu kanal o'sha mana shu buyuk nimani nimani men eron bilan nimani ulash maqsadida qurdim degan yozuvlari ham borda o'sha şey, nima qadimgi doriy tilida yozilgan o'sha yerda buni nimalar aniqlagan arxeologlar aniqlagan doro bir hatto o'sha yerda o'zini nimasini qoldirgan ekan ya'ni mana shu kanalni qazdirishimdan maqsadim o'sha misrni eron bilan e, ulash hmm. misr e, misr bilan eron nimalarini portlarini shaharlarini bir biriga ulash bu albatta savdo sotiq bilan boyagi ekspansiya bilan nima bo'ldi bu qachon ba, davr bu, bu, da hmm. bu eramizdan avvalgi beshinchi e, besh yuzinchi yilda o'sha keyinchalik bular yevropa nimaga gretsiyaga ham yurish qildilarku birinchi o'sha misrni bosib oladilar doro davrida mana shu fors podshosi eramizdan avvalgi besh yuzinchi yilda kanalni to'liq o'sha o'sha eski boyagi ko'rinishda qurib nima qiladi undan tashqari doro ya'ni granit bilan o'sha ichi yon ikkita yon, yonini granit bilan ham qopladii kanalni kanal <laughs> demak o'sha baribir o'sha ahamoniylar qandaydir taraqqiy qilgan ekanda o'sha kanalni hatto granit bilan ham qoplagan ekan kanal kema qatnovi keyinchalik biroz e, pasayib susayib qoladi o'sha ahamoniylardan keyin biroz e, davrlar o'tib e, turli xil siyosiy kurashlar natijasida kanal tashlandiq holga kelib qoldi to yunonlar keldiku bu yoqqa makedonskiy o'sha pitalomeylar pitalomey davrida ya'ni pitalomey 2 filadelf davrida 280 eramizdan avval 285 247 yillarda bu yerda yana kanalni e, tozalash va boyagi kanalni yana boshqatdan yo'lga qo'yish ishlari amalga oshiriladi yunonlar ham katta nimasi bor ta'siri bo'lgan E, bu haqda qarang o'sha qadimgi yunon tarixchilari diador strabon e, pifam kabi tarixchilar yoritgan ekan o'z asarlarida aynan mana shu kanal haqida demak e, bu kanal bu o'n to'qqizinchi asrga kelib o'ylanmagan e, yo'q albatta hozirgi zamonaviy ko'rinishi yani, emasda bu boyagi ko'rinishi endi tushunarli shuning uchun biz buni endi o'sha endi masalan u davrda deylik avtomobilda emas ota aravada yurishgan kanal ham demak shunga yarasha kanal ham shunga yarasha unaqa boya ko'rsatdiku torroq bo'lgan hozirgiday emas albatta va hozirgidek kemalar ham bo'lmagan endi boyagi lekin ikkita kema bir biri bilan bemalol o'sha yerda o'tyapti ko'ryapsizku ya'ni kanalning ahamiyatini juda yaxshi bilishgan albatta ya'ni suato'rt ming yil oldin nima bo'lgandan keyin albatta yaxshi yaxshii bilganda ular to'rt ming to'rt ming yil oldin hazil akam emas bu to'rt qirq yil oldin emas to'rt ming yil oldin hmm. e, ammo bu kanal yana o'sha eski tashlandiq holga tushadi e, qarang e, pitalomey davrida albatta chuqurroq qazilgan ekan kanal ayniqsa fakussa rayonida nilning o'zanidan sal yuqoriroqda o'tgan o'sha rayon chuqurroq e, qaziladi va tozala, tozalanadi e, tumilat vodiysiga esa çu chuchuk suv olib kelinadi boyagi nildan e, boya aytib o'tdik ikkita kema bemalol mana shu yerga siqqan ekan ammo yana o'sha boyagi tarixiy nima jarayonga qarasak yana oradan bir necha yuz yil o'tib bu nima deydi yana tashlandiq holga tushib qoldi endi tarix shunday bo'lganki g'ayratxo'ja bir imperiya kuchaysagina boyagi kanalga sal e'tibor berishgan misrdagi o'sha hokim o'sha misrdagi davlatchilik yana susaygan paytda inqirozlar paytida albatta kanal ham tashlandiq holga tushavergan kanal yana qachon o'sha kanalga e'tibor berish qachon kuchaydi bu imperator trayan davrida kuchaydi rim imperatori davri rim bu yerlarni bosib oladi bilasiz imperator trayan davrida rim o'zini nima deydi maksimal hududlarigacha kengaygan payt eng o'sha katta payti o'sha mana shu kanal ıı, bu qarang milodiyto to'qson sakkiz bir yuz o'n yettinchi yillarda kanal yana kengaytiriladi kanalning nomini ham o'zini nomiga trayan kanali <laughs> deb atashadi endi trayan o'zini nomiga beradida endi bu kanalni o'sha yerda trayanni qazishiga o'sha sabablardan biri yoki sal oldinroq bu kanalning ahamiyati karfagen bilan bo'lgan kurash ham ta'sir qilgan ekan hayratxo'ja karfagen degan davlat bor edi bilasiz hozirgi tunis borku afrikada u rim bilan kurash olib bordiyu necha yuz yillar davomida gannibal karfagen bilan o'sha rim dengizlarga qarang o'sha paytda ham dengizlar uchun kurash ketgan ekanda dengiz dengizlarni o'zini ta'siriga olish ya'ni savdo yo'llarini o'shan uchun trayan atayin bu yerda kanalni o'sha yana boshqatdan nima qilingan degan gaplar <laughs> borda <laughs> boyagi karfagenni sindirish uchun albatta doimo siyosatda o'sha <laughs> rol o'ynaganda nimada boya nimani davom ettiramiz man hujjat filmni qo'ysangiz qo'ysangiz yaxshi bo'lardi trayan o'sha nimadan keyin rimliklar inqirozidan keyin rimliklar mana shu yerda to'xtatib tursangiz hozir mana mana hozirmshuda nimada al mansur davrida to'xtatib tursangiz rim tanazzulga uchragandan keyin bu yerlar albatta yana bir necha asrlar davomida o'sha tashlandiq holga tushib qoldi ya'na endi suash kanali haqida gapiramiz ha kanali kanr to'xtadi rivojlanish to'xtadi lekin arablar kelgach ya'ni musulmonlar bu yerni o'sha fath qilgach e, yana bir muncha bu yerda o'sha obodonlashtirish yana kanalni boshqatdan qazish ishlari ham bo'lgan ya'ni e, ya'ni kanal de, yana qayta ishga tushgan ha ka kanal qayta ishga tushgan lekin e, oradan yana bir yuz yil o'tib mana shu abbosiylar xalifasi al mansur bu kanalni ko'mdirib tashlaydi nega bu yerda siyosiy nimalar bor edi ya'ni kanaldan e, bag'dodga damashqqa qarshi e, siyosiy nimalarda e, nima deydi qaroqchilar va boshqa kuchlar ya'ni e, bu mana shu yo'ldan foydalanmasin ya'ni bag'dod xalifaligiga zarba iqtisodiy zarba bermasin degan maqsadda bu kanalni o'sha ko'mdirib tashlaydi tarixda aksincha abbosiylar davrida ilm fan rivojlanganligi haqida juda ko'p aytiladi ya'ni abbosiylar davrida masalan şey o'sha yunon yunonlar kitoblarining tarjima qilinishi lekin kanalni hech yo'q aytyapmanki bu kanal orqali o'sha boyagi nima deydi boshqa kuchlar o'sha abbosiylarga qarshi kuchlar bu yerdan foydalanishi mumkin ya'ni ya'ni himoya maqsadi ha bu himoya maqsadida bu yerni ko'mdirib tashladida yo'l to'g'ridan to'g'ri damashqqa kelib keyin bag'dod orqali ketadigan qilmoqchi bo'lganda ixtiyor aka bilasizmi parallel o'tkazish mumkin ekan o'z davrida rossiyalik hmm. tarixchilarning yozishicha hmm. amudaryoning o'zboy degan o'zani bu kaspiy dengiziga quyilgan hurmatli muxlislar bu ajoyib ma'lumot shu hmm. amudaryoning bir o'zani o'zboy degani o'zboy degani bu turkmaniston hmm. bugungi kundagi turkmaniston hududi orqali borib kaspiyga quyilgan bir qismi orolga or qu'yilgan hmm. lekin kaspiy dengizini yuqori qismini ruslar to'liq egallab olganidan keyin u yerdan xorazm uh, xonligiga hujum qilmasligi uchun kemalar orqali kirib kelmasligi uchun ko'mib yuborishgan ekan hmm. va Pyotr bir birinchi marta o'sha bekovskiy cherkasskiyni yuborayotganda markaziy osiyoga endi markaziy osiyo emas aynan xorazmga birinchi bergan topshiriqlardan biri ham mana siz bilan ham suhbat qildik birinchi bergan topshiriqlardan biri o'sha o'zboy o'zanini ochish mumkinmi yo'qmi hmm. chunki o'zboy o'zani bugungi kundagi xorazm viloyati hududida to'g'onga o'xshagan narsa bilan yopilgan ekan xuddi syzda boyai hyuz ya'ni yopib qo'yilganki ruslar kaspiydan o'tib o'zboy orqali xorazm xonligiga kirib kelmasin deb chunki cho'ldan kelish qiyin bilamiz bekovskiy bir marta bekov brka bir marta qaytib ham ketgan chunki cho'lda yurish o'zi ham emas u vaqtda ayniqsa bu bugungi kun emas samolyotda o'tib ketadigan yoki yaxshi avtomobilda o'tib ketadigan lekin de, de, dengiz orqali kelish mumkin kaspiy orqali mana hozir ha. endi biroz tushungandek bo'lyapmizki xalifa e, al mansurni agar shunday o'ylangan bo'lsa bu narsa bizning hududda ham bir vaqtlar bo'lgan hmm. ya'ni bir o'zanni yopish al, masalasi albatta u bejizga bo'lmaydi hamma narsani nimasi bor chunki tayyor e, deylik savdo sotiqqa e, foyda keltirib turgan holatida hech kim buni yopmasdi <laughs> demak e, bu yerda o'sha e, boyagi buyuk ipak yo'lini uzilib ketmasligini ham ta'minlagan shekillida tushunyapsizmi asosiy karvon yo'llari baribir shimol orqali quruqlikdan ha quruqlikdan ketganku agar bu yo'llarda nima bo'lsa boshqa nimalar kuchayib ketishi mumkin bag'dodga kirmasligi ke mumkin degan ma'noda shunda gar bu kanal o'sha yo'l ochsa masalan rostdan ham xitoyliklar bosh hindiston hindiston to'g'ri kelib bag'dodga ke kirmaydida bu yerdan o'tib ketadi bu yoqdan o'tib ketaveri shuning uchun ham al mansur o'sha endi to'g'ri en bu yerda boshqa faktorlar endi boshqa faktorlar va evet. baribir biz buni bugungi kundan qarab buni to'g'ri bo'lgan deyolmaymiz deyolmaymiz albatta tayyor suv yo'lini berkitilishini biz to'g'ri e, bo'lgan deyolmaymiz shunday de, shunday de. qarang e, o'sha al mansurdan keyin taxminan yana bir ming yillargacha bu kanal qarang Taş... lekin bundan keyin anchagacha ochilmagan to'qqiz yuz yilar qizig'i to'rt ming yil avval kanal boshlangan hmm. eramizdan avvalgi besh yuzinchi yillarda kanal ishlab turgan kanal ishlab tura keyin yopilgan keyin yana ochilgan <laughs> yana ochildi yana, yana yopildi <laughs> ammo keyingi yopilish ming yilga cho'zildi ixtiyor aka tarixchi sifatida sizningcha nega masalan insoniyat aksincha rivojlanib kelayotgandi ilm fan taraqqiy qilayotgan edi va dengiz yo'llariga ehtiyoj bo'lib ham buyuk kashfiyotlar o'n <laughs> beshinchi <15. gülüyor> asr o'n oltinchi asr buyuk kashfiyotlar davri nega bu kanal ochilmadi menimcha bu yerda o'sha siyosiy kurashlar ham katta rol o'ynagan bu kanalni 'sha ochilmasligiga masalan salibchilar yurishi bu yerda salohiddin ayibbiy mana shu suvash kanalidan o'sha boyagi ritserlarni aylanib kelmasligi uchun ham choralar ko'radi mana shu kanal bo'yida o'sha himoya istiqomlari qiladi kan ularni kemasi kirib kelmasligi uchun E, yana endi albatta juda ko'p faktorlar bor xullas nima bo'lganda ham e, misrni ham ahamiyati balki o'sha paytlar e, oldingi darajada bo'lmagandir shuning uchun bu yerlar tashlandiq o'sha kanal tashlandiq holda e, bo'lgan e, buyuk geografik kashfiyotlardan keyingina menimcha bu kanalni ahamiyati oshdida lekin ahamiyati oshganda ham hmm. qachonki mana hozir unga kelasiz kanalni qurilishiga lekin buyuk geografik kashfiyotlar o'n beshinchi asrda boshlandi o'n beshinchi asrda boshlandi lekin kanal o'n oltinchi asrda ham ochilmadiku shunday xtiyor o'n yettinchi asrda ham ochilmadi balki usmonlilar bilan o'sha g'arbni o'rtasidagi kelishmovchiliklar ham ta'sir qilgan bo'lsa kerak qarang bir ming besh yuz oltmish to'qqizinchi yilga kelibgina endi albatta sulton salim yavuzni bu yerni olishi misrni o'sha uh paytda misrni usmoniylarga qo'shilgandan keyin usmoniylar bu yerda baribir o'sha kanalni ahamiyatini oldin bildilar va sekin sekin boyagi shaharlar ham aynan usmoniylar nima davrida shakllandi mana shu o'sha manasuvash suvaysh degan kanal bor suvayish degan shaharcha ham bor suvaich degan ko'rfaza ham bor buni hurmatli muxlislar bu uch xil nom uch xil nom biz suvaysh deb aytayotganimiz o'zi aslida o'sha yerdagi suvaysh ko'rfazi va shahrni nomidan olingan suvayshning ma'nosi ham o'zi o'sha arab tilida o'sha qandaydir gulnio'sha yerdagi nimani ma'nosini beradida shuning uchun bu o'sha lotincha nimada talaffuzda suvaysh bo'lib ketgan o'zi aslida arabcha talaffuzi shu gulni nomidan kelib chiqqan bir ming besh yuz oltmish to'qqizinchi yillarda o'sha kanalni qayta boshqatdan yana bir marta tiklash maqsadida usmoniylarning buyuk vaziri mehmed sokolu kanalni boshqatdan tiklatmoqchi bo'lgan bir ming besh yuz oltmish to'qqizinchi nimasini davom ettiramiz mana shu hujjat filmni mehmet sokol davom ettirmoqchi bo'ladi ammo reja afsuski amalga oshmaydi e, reja amalga oshmaydi yo'q e, e, bu to'xta to'xtatib turasiz chunki biz ixtiyor akani sevimli qahramonlarga yetib qoldik bunga biroz bor hali aha amayli keyin suratlarni ko'rsatamiz hammasini suratini tashlaganman yana mana shu kanal yana ikki yuz yillardan oshiq tashlandi haing bir ming besh yuz oltish to'qqizinchi yil olmish to'qiznchi yil nega qurilmadi ha mana sokolov bu albatta bu yerda yana o'sha menimcha mablag' bilan keyin boyagi mutaxassislar bilan menimcha o'sha nimalar bilan ham bog'liq bo'ldi shekilli xullas usmoniylarning boshqa yevropa davlatlari bilan urushlari ham menimcha ta'sir qildi bu yerda chunki ular dengizlarda masalan olishdiku ular to'g'rimi usmonlilar ham yevropada ham bu yoqda safafiylar bilan menimcha shu narsalar ham yo'l qo'yilmagan bo'lsa kerak mana mana shu yer yana boshqatdan tiklatmoqchi bo'ladida boyagi o'sha e, e, mehmed lekin afsuski o'sha e, nima turklar ham bu ishni nima qila olmadilar oxirigacha yetkaz olmadilar va bu to o'sha endi to'g'ri napoleon ham malum, e, e, bu yerni tiklata olmadi endi boya hujjat filmni davom ettiramiz hammaga ma'lum o'sha bir ming yetti yuz to'qson sakkizinchi yili fransuz generali banopart napoleonning bu yerga misr ekspeditsiyasi bo'ldi va fransuzlar misrni uh, bir vaqt egallab turdilar hmm. bir necha muddat bir necha yil da mana o'sha piramidalar yonidagi o'sha jangdan olingan bo'lsa kerak uh, napoleon ham mana shu kanalni ahamiyatini mana qarang napoleon albatta bilasiz u uni nimasi rejasi nihoyatda olamshumul bo'lgan endi u tushunishimiz bo'yicha napolion judayam bir savdo sotiq rivojlantirib boraman deb emas yo'q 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 uni maqsadi o'sha boyai xaritani qaytaring endi napoleon bilasiz uni rejasi hindiston nima bo'lishi mumkin nima bo'lishi mumkin hindiston u fransuz flotini mana shu yerdan o'tkazib endi fransuzlar boshqa bu yoqdan aylanib desa bu o'taylik desau inglizlarni hududi bu yerdan'ta qormoq qilib tashlaydi albatta u yerda inglizlar o'zi o'rta dengizda de fransuzlar zo'rg'a suzyapti o'zi ichkanda aleksandriyada ham yani fransuz flotini yanchib tashlagana blokadada blo blo qolib ketgan o'zi o'sha flot yakun len, yakson bo'lgandan keyin o'zi napoleon hafsalasi pram bo'lgan bo'lsa kerak ya'ni buyog'iga yani. suayh kanalini endi uki suash kanalini ochsa uni ham egallab olardi napoleon o'zini bitta injener endi aytuvdiku nima fransuz fanlar akademiyasidagi olimlarni olib kelgan misrga u juda ko'p olimlarni olib kelgan ana shu kanalni o'zi o'sha eski qadimgi o'zanini borib ko'radida napoleon ko'rib tekshirib ko'rib e, fransuz injeneri leperga e, bu ham endi harbiy injener leperga buyruq buyuradi shu yerdan o'sha loyihasini ishlab chiqing kanalni qazish hmm. ya'ni kanalni qazsak bo'ladimi yo'qmi va buni ko'rib chiqing degandan keyin o'sha injener leper ancha tekshiradi bu joylarni lekin u napoleonga o'sha nima raport berganda boyagi e, leper aytadiki hozir nima deydi janob general bu yerdan iloji yo'q ekan qazishni birinchidan qizil dengiz mana qizil dengiz o'rta yer dengizidan o'sha boyagi relef borku qizil dengiz to'qqiz metr balandda turibdi deydi relef salkam o'n metr balandda turibdi bu yerga bizni deydi yana toshloq hudud nihoyatda qiyin ya'ni yana juda katta mablag'ni ham talab qiladi va bu deyarli ilojsiz deydi shuningdek biz leperni gapiga ko'ra agar buni ochsak deydi ertaga qanday nima kelib chiqishini biz anavi qilolmayman taxmin ham qilolmayman nil toshib ketishi ham mumkin deydi va o'rta yer dengizida ham balki suv anavi bo'lib ketishi mumkin hatto fransiyani ham qirg'oqlari suv bosishi mumkin degan bir bu yerda fantasmagoriya qto'qqiz metrlik demak biroz fizikadan xabari yo'q bo'lmaydi kan chunki bir hududda joylashgan ikkita suv agar ha -ha. ular qayerdadir bog'langan bo'lsa e, turli sathda bo'lishi mumkin emas to'ppa to'g'ri o'zi leperni fikri, fikrini mana utopiya bir ahmoqona fikr ekanligini fransuz olimlari o'sha laplas mashhur laplas va matematik furiyelar ham o'sha paytda tanqid qilgan ekan yo'q o'zi bo'lishi ha o'sha paytendi to'g'ri endi u davr uchun biz, yani, biz <coughs> hozir matematika darsliklari bo'yicha <coughs> aytamiz masalan <coughs> <Sessizikandriya> <Sessikandriya> <Sessikandriya> mm. su, bu deylik aleksandriya Iskandariya uz iskandariya oldidagi suv o'rta dengizning qismi bu albatta gibraltar orqali atlantika okeani atlantika okeani hind okeani orqali qizil dengiz ya'ni bular bari bir haligi mm. aytadiku bir quvurdagidek gap ya'ni bir <Sessikandri> xil joyda endi qizil dengizning shimoli uh, o'rta dengizning janubi uh, mm -hmm. sharqi mm -hmm. bitta hududda turibdi bularni orasini ikki yuz kilometrdan oshiqroq e, masofa ajratib turibdi to'ppa to'g'ri bu masofada suvning sathi ikki xil bo'lishi bo'lishihli ilm fanga biroz to'g'ri shunday bu endi le leper endi baribir o'sha harbiy injener bo'lgani uchun balki boshqa nimasi bo'lgandir yaxshi tekshirmagan e, ilmi ham kam bo'lgan bo'lsa kerak qizil e, dengizdan nil orqali kelish kerak deb bu ham o'sha imperatorga o'sha xulosa beradi ya'ni Yeah. raor o'zi uh, boyagi suash kanalini to'g'ridan o'tkazish ham napolyonni rejasi edi fikri edi mana shu yoqdan o'tkazsak osonroq bo'lmaydimi deydida tek yaqinroq bo'ladi deydida endi baribir napolion o'zi ham o'ziu faat u matematik ham edi matematik hisoblab chiqqanda leper e, loyihaga o'sha paytda qirq million frank kerakligini aytadi endi qirq million frank aytguvdimku anabu korsika orolini fransiya qiroli o'sha paytda bir oltmish millionmi frankga sotib oldi degandimku hurmatli bitta orol mana bu hudud to'g'risida gap ketyapti ya'ni mana shu yerdagi hozir italiyaga endi o'sha vaqtda bu bir ming sakkiz yuzinchi yillarda yo'q uzr bir ming sakkbir ming yetti yuzinchi yillarda italiyaga tegishli bo'lgan ya'ni italiyalik knyazlarga deylik tegishli bo'lgan korsika orolini qarzlari borligi uchun u hamma narsasi bilan fransiyaga sotibdi fransiyaga sotib yuborgandi o'sha o'sha deyarli o'sha miqdordagi pul ketadi degandan keyin napoleonni endi harbiy nimalari ham muvaffaqiyatsizlikka uchragandan keyin hmm. napoleon konsul bo'lgan paytda ham bu masalani ko'rib chiqadida aytadi endi bu deydi ilojsiz ekan endi dedi ya'ni u yerda biz hozir o'sha nimalarn amalga ham iqtisodiy jihatdan ham siyosiy jihatdan yeah, qurbiga ega so, emasmiz -e -e o'rta asrlar hali hmm. endi o'rta asrlardan endi bugungi kundagi bir haligi hmm. zamonaviy dunyoga chiqilayotgan hmm. davr u vaqtda kim kuchli bo'lsa olib qo'yavergan yani. shunday masalan hmm. bugungi kunda deylik siz mana hozir biz keyingi ko'rsatuvlarda siz <coughs> bilan gaplashamiz haligi ekvador ekvadordan kanal qazilyapti deylik masalan xitoy uni moliyalashtiryapti deyilyapti bu haqda biz alohida ko'rst qilamiz hurmatli muxlislar bunday kanallar o'zi ya'ni dunyo iqtisodiyotida muhim ahamiyatga ega bo'lgan qit'alarni va okeanlar dengizlarni birlashtiruvchi kanallar bugungi kunda o'zi ikkita bu suvaysh kanali va panama kanali hozir uchinchisi ustida ish olib borilyapti buni demak xitoy moliyalashtirilyapti degan fikrlar bor endi buni biz alohida ko'rstuvda ko'rib chiqamiz ixtiyor aka masalan bugun agar deylik hozir o'sha kanal qurilsa uni hech kim kuch bilan tortib olib qo'yolmaydi albatta lekin u davrda kim kuchli bo'lsa olib qo'yavergan agar o'sha joyda suvayish kanali o'sha vaqtda ochilganda bu inglizlar uni olib qo'yishi aniq albatta mana napolyonni o'zi ham aytgan ekan o'sha bir ming sakkiz yuzichi yil oltinchi dekabr kuni leperning dokladini eshitib shunday degan ekan napoleon bu buyuk ish edi ammo afsuski hozirgi holatimizdan chiqib bu ilojsiz ish e, balki turklarning hukumati ya'ni usmonlilarni aytyapti balki turklarning hukumati bu ishni amalga oshiradi va usmoniylar o'z qudratlarini tiklab yana shon shuhratlarga erishishlari mumkin degan na usmoniylarni yaxshi ko'rganmi deyman yo'q endi usmoniylar bilan ittifoqchi bo'layotgan payt edi endi ittifoq tuzishni boshlaganda o'sha paytda yana shuning uchun aytyapti agar buni usmoniylar amalga oshsa ular yana o'zini shon shuhratini tiklashlari mumkin bu endi boyagi suriya tarafda dodadan yengilib ketganlardan keyin o'shandan keyin qarang endi bu o'sha yana o'sha napoleondan keyin yana bir qirq yillargacha bu yana hech qanaqa teginilmadi bu kanal haqida boshqa hech qanaqa so'z bo'lmadi e, endi buning ahamiyati qachondan boshlandi bir ming sakkiz yuz qirq birinchi yilda britaniya zobitlari bu joylarni tekshiradilar nima uchun britaniya endi kolonializm mustamlakachilik nima deydi o'lchami endi kengayib ketyapti mustamlakachilikni ahamiyati misli ko'rilmagan darajaga chiqqan paytda o'sha britaniya zobitlari bu yerlarni tekshiradilar demak ko'z tikadilarda ular leperning fikrlari xato ekanligini aniqlaydilar qarang britaniya zobitlari injenerlari bir ming sakkiz yuz qirq oltinchi yildan boshlab o'sha britaniya boyagi vena kongressi bo'lgandiku napoleonni yengandan keyin vena kongressi hmm. ishtirokchilari o'sha yerda avstriyaning tashqi ishlar vaziri bor edi meternix degan meternix ham mana shu shu yerdan kanal qazish kerak degan loyihani qo'llab quvvatlaydi ya'ni butun yevropa miqyosidagi odamlar o'sha angliya boshchiligida mana shu kanalni qazish ishlarini qilish kerak lekin huquqiy jihatdan bu joy usmoniylarn usmoniylar yani. albatta usmoniylarniki qarang bu loyihani o'sha meternix boshchiligida amalga oshirish uchun mana loyihaning nomini ham det de kanal de su suez deb loyihani nom, nomlashgan ekan ya'ni loyiha o'sha bir ming sakkiz yuz qirqinchi yillardan boshlab yana kelib chiqdi kanalni loyihasi bilan yangi loyihasi bilan shug'ullanish uchun e, frans e, fransuz injener olimi talabo va ingliz olimi e, stefanson shuningdek asli genuyalik bo'lgan ya'ni avstriya fuqarosi luiji negrelilar tadqiqotlar asosida as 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 uh loyihani ishlab chiqarish nimasini vazifasini o'zlariga oladilar hmm. qarang ko'ryapsizmi demak butun yevropa miqyosida bu narsa ko'rilgan ekan ingliz fransuz o'sha negrelini nimasi ham katta bu yerda uh, surati ham bor edi adashmasam lui ji negreli mana shu birinchi bo'lib mana shu loyihani ustida ishlaydi ya'ni yasama искусственный o'sha ha mana luj negreli buni rasmini ham qo'ygan ekansiz afishani tepasida bu odam dastlabki haqiqiy o'sha nima deydi hozirgi suaj kanalini hozirgi ko'rinishidagi loyihani dastlabki ko'rinishini mana shu odamlar ishlab chiqadi o'sha negreli asli genuyalik lekin avstriya fuqarosi bo'lgan bu odam va bu loyihani ishlab chiqaradilar e, yasama bu yasama ya'ni искусственный boyagi kanal qarang negrelini gapi bo'yicha bunday degan ekan bu xuddi bosfor kabi ahamiyat hatto undan ham ahamiyatliroq bo'ladi lekin haqqatdan undan ahamiyatli bu xuddi bosfor kabi bo'lishi kerak lekin undan ham ahamiyatli bo'ladi chunki endi basfor orqali o'sha davrda usmoniylar va rossiya boshqa hech kim yo'q to'ppa to'g'ri bir nechta bolqon davlatlari o'tishi mumkin mayli avstriya vengriya imperiyasi ham foydalangan juda kam lekin baribir haqiqatdan butun yevropa u yoqdan amerika keladi yo'q bu juda albatta ahamiyati nihoyatda baland Uh, lekin uh, buni qarang baribir tashabbusni o'sha paytda fransuzlar oladi qo'lga yana fransuzlar <laughs> tashabbusni fransuzlar oldi nima uchun fransuzlar oldi chunki e, o'sha paytdagi misrning nima deydi haligi noibi borku usmonil e, e, said poshsho e, undan keyin uning e, so, o'sha nimasi o'g'li ismoil poshsholar mm. bular fransiyada o'qigan odamlar edi ya'ni Frans, fransiyani ta'limini olgan fransiya ta'limini olgan masalan hozir aytib o'taman o'sha e, masalan ayniqsa ismoil podhsho buni ham rasmi bor said poshshoki endi to'liq e, nima deydi u fransuz e, fransuz nimasida haligi qilgan yo'q bu ismoil a is, mayli shuni qo'ying ismoil podshsho butun qalbi bilan bu yevropacha odam bo'lgan rostdan ham suyak suyagigacha yevropalashgan odam edi bu misrni butunlay o'sha yevropacha qiyofaga kiritish uchun umrini oxirigacha kurashgan odam ordenlari qayerni ordenlari menimcha usmonliniki shekilli birk yo'q yo'q ha yo'q nimasi albatta bu yevropa bilan aloqasi aytyapmanku rosa kuchli bo'lgan bu odamni buni otasi aytdiku boya said podhshoni ko'rsating said poshsho ham fransiyada o'sha parijda nima qilgan yashagan o'qigan o'sha yerda tanish bilishlar orttirgan fransuz jamiyatidan endi bular baribir nimani o'g'illariku muhammadalini o'sha mashhur muhammad muhammadali mana nima said poshsho mana shu said poshsho endi to'g'ri otasichalik g'ayratli bo'lmasada baribir bu odamlar o'sha nima deydi misrni bir progressiv davlat bo'lishiga ilg'or davlat bo'lishiga harakat qilganlar endi to'g'ri balki o'sha dinga to'g'ri kelmaydigan ishlar qilgandir boshqa ishlari bo'lgandir lekin rostdan ham misrni o'sha ilg'or bo'lishini harakatini qilganlar masalan mana shu said podsholar hatto e, birinchilar hatto amerika bilan rossiyadan oldin bu quldorchilikni bekor qilgan bu odamlar tasavvur qiling misrda mana shu odam hatto amerikadan bir yigirma yillar oldin rossiyadan bir <laughs> necha yil oldin ham bular qullikni bu bekor qilgan misrda hmm. ajoyb ya'ni fransuzcha nimada haligi odamlarda mana shu nimani said podhshoning nimasi bilan e, boyagi kanalni qurilish ishlarini bu boshlash kerakligini tushunib yetdi va said podhsho e, dastlabki nimani harakatlarini e, e, boshladi loyiha dastlab e, linan de belfon degan fransuz injeneriga topshiriladi ya'ni kanalni loyihasini mukammal qilishda işte. qarang shuningdek negrelining loyihasini o'sha qo'llab quvvatlash uh, uchun bir ming sakkiz yuz ellik beshinchi yilda uh, uh, boya said poshsha dedikku misrning nimasi hmm. uh, bu kishi fransiyada albatta aytdimku tanish bilishlari ko'p edi fransiyada u uh, lesseps ferdinand de lesseps degan odam bilan o'sha yoshlik yaşlık, balki yoshlikdan tanish bo'lganmi bilmayman bular qattiq do'st bo'lgan ferdinand lessepsni ko'rsating suasjh kanalini qurgan suash kanalini qurilishida loyihalariga rahbarlik qilgan odam mana shu kishi bo'ladi mana shu fransuz odami ferdinand de lesseps mana shu shu odam suash kanalini otasi desa ham bo'ladi qurgan ya'ni mana shu boshida turgan bu odam qurilishni ham boshida turgan loyihaning ham boshida turgan bu boyagi nimani misrni misr hukmdori said podhshoning do'sti eng qizig'i bu imperator napoleon uchning qayini desa ham bo'ladi nima deydi e, buni amaksini qizi imperator napoleonni e, rafiqasi ya'ni imperatorisa malika yevgeniya mana shu lessepsning qarindoshida amakivachchasi napoleonni qarindoshi napoleonni nima deydi o'sha xotinini urug'ida bu hmm. <laughs> albatta imperator napoleon ham bu albatta bu loyihani qo'llab quvvatlashga hmm. nima qiladi ya'ni mana shu ferdinand de Les lessepsning harakatlari bilan e, bir ming sakkiz yuz ellik beshinchi yilda qarang misr vitse qiroli said podhsho endi uh, nima deydi voliymi nima deydi misrning o'sha uh, hukmdori uh, hatto uh, usmonli sultondan o'sha uh, uh, ruxsat ham oladida konsessiya oladi chunki misr uh, usmoniylarga ara misr usmonliklarni baribir yeriku lekin biroz avtonom avtonom muhammad muhammadali sal bosh ko'tarib buni otalari lekin baribir o'sha uh, usmonliklarni yeri bo'lgan bu joylar va natijada bir ming sakkiz yuz ellik beshinchi yilda sultonning maxsus farmoni bilan bu loyihaga ruxsat beriladi qazish bir ming sakkiz yuz ellik beshinchi yilda demak asr qurilishi bir ming sakkiz yuz ellik beshinchi yil boshlangan sulton endi nima uchun o'sha paytda nima qildi bilasiz qirim urushida oui, fransiya bilan ittifoqchi bo'lgan albatta sulton uh, beradi ruxsat beradi albatta ammo qurilish kompaniyasi qarang qurilish uh, kompaniyasini tuzish kerak hammasini tepasida lessep turibdi lessepsni nimasi sal fojialiroq bo'ladi taqdiri o'sha paytda xotini bilan o'sha o'g'li halok bo'ladida o'sha katta bolasi natijada bu ancha tushkunlikka tushib qoladi o'sha va boyagi loyiha bir to'rt yillarga kechikadi bir ming sakkiz yuz ellik to'qqizinchi yilda parijda o'sha kompaniya nihoyat tuziladi lesseps boshchiligidagi umumxalqaro kompaniya ya'ni aksionerlar kompaniyasi tuziladi ya'ni katta kompaniya juda katta hamma uchun ochiq albatta juda katta kompaniya aksiyadorlar kompaniyasi tuziladi va u kompaniya o'sha nizomi umuman boyagi kelishuvlarga shartnomalarga asosan bu yerda sultonning nimasi bor boyagi misr hukmdori said podshoning nimasi bor muhri bor mana shu shartnomaga ko'ra buni qarang misr e, endi agar mana shu kanal agar qurib bitkazilsa ya'ni hamma boyak, yapdı, işçiler, başka, başka, hulas, bu yerda o'sha boi aksionerlar pul beryapti misr ishchilar boshqa boshqa xullas hammasi bitta bo'lib kanalni qazish kerak bu yerda shartnomaga ko'ra shunday deyiladi g'ayratxo'ja kanal bitgandan keyin kanaldan keladigan foyda masalan o'sha aksionerlarga qarang misr ya'ni usmonlilar qirq to'rt foiz foydani oladilar misrni o'zimi yoki umuman usmonlilar endi yani, u bilmayman e misrga qanchasini beradi u endi yani sultonga bog'liq fransiya ellik uch nega chunki fransiyada asosiy o'sha aksionerlar parijda asa, asosiy nima qurilish loyihalari fransuzlarniki e, injenerlar fransiyaniki va boshqa xullas fransiya aksionerlari ellik uch foizni oladi qolgan butun dunyo qolgan davlatlar uch foiz ya'ni qolgan barcha dunyodagi aksiyanerlar uch foiz ros adolatsizga ha adolat chunki misrni yerida qurar ekan <laughs> usmoniylarni yerida qurar qurarkanda lekin bosqinchida ular nima deysiz xullas qolganlarga uch foiz beradi konsessiya shartlariga ko'ra loyihadan keladigan o'sha foydani mana shunday bo'lishadilar qarang aksionerlar aksionerlara qarang asosiy kapital ikki yuz million frankni tashkil qiladi ya'ni ikki yuz million frank kerak deydida de, leseps ikki yuz million frank, frank bo'lmasa kanal qazilmaydi ya'ni bitmaydi kanal va natijada ikki yuz million frank e, boyagi aksionerlar tomonidan yig'iladi yig'iladi va qurilish ishlari boshlanadi biroq bu qurilishga albatta angliya qarshi edi ayniqsa lord palmerston aytgavdimu haligi rossiyaga qarshi qrim urushida eng katta nima lord palmerston boshchiligida o'sha bu yerdagi qurilishga qattiq qarshilik e, nimasi boshlanadi qanday e, jismoniymi e, jismoniy emas bosim o'tkazish turli xil nimalar ya'ni angliya angliyada katta tashviqot boshlanadi e, bu yerda qurilish mumkin emas qilish mumkin emas bu to'g'ridan to'g'ri britaniya manfaatlariga zarba beradi degan ma'noda ular qattiq qarshilik ko'rsatadi lekin e, u paytda o'sha e, napoleon fransiyasi hali nima deydi katta obro'ga ega qudratli bu uchinchi Nap ha napoleon uchs aynan qirim urushidan kelayotgan ular bular ittifoqchidik hammasi boyagi qurilish natija qurilish bo'lishda e, angliyaning qarang katta nimasi bor ekan aynan o'sha boyagi o'sha rossiyani yenggandan keyin bular o'rtasida darrov nima boshlandi <laughs> ixtilof boshlandiku va suash kanalida ham mana shu ixtilof kelib chiqadida yani inglizlar va fransuzlar va boyagi turklar o'rtasida angliya hukumati o'sha hatto sultonga bir bosim ham o'tkazmoqchi bo'ladilar bu yerni o'sha to'xtatish haqida lekin boyagi aytdikku misrni nimasi voliylari said podsho turib oladi va fransiya bilan qurma nima deydi mana shu kanalni qurilishida bu odam katta rol o'ynaydi ya'ni inglizlarni bosimiga bu parvo qilmaydi va mana shu yerni quramiz baribir deb xullas qurilish ishlari boshlanadi qarang bu loyihada inglizlarning fikriga ko'ra misr misr agar kuchayib ketsa usmoniylardan ajralib chiqib ketadi va fransiyaning afrikadagi roli rolini ahamiyati kuchayib ketadi degan ma'noda edi mm. ya'ni agar bu kanal bitsa ertaga misrni ham ajratib oladi fransiya o'ziga xuddi nima deydi vassalga o'xshatib mm. va afrikada ularni nimasi kuchayib ketadi bizning nimamiz ahamiyatimiz pasayib ketadi bundan tashqari savdo yo'llari ham fransiyaga yaqinroq bo'ladi va fransiya aylanib o'tmaydi fransiya kattakon bo'ladi ha Bora. gibraltar o'sha angliyanikiku gibraltardan o'tish <laughs> <ötüşüne bari> uchun ham angliyani nimasi kerak hozir <laughs> ham o'sha gibraltar angliyani eng muhim joyini olib olgan qarang ular e, natijada baribir o'sha boya aytib o'tdim kanal qurilishi boshlanadi e, lessepsning energiyasi shu darajada qudratli ediki bu odam nima deydi baribir o'sha harakat qildi mana shu kanalni qanday bo'lmasin bitirishga hatto e, u olti yil va'da bergandi olti yilda bitiraman degandi lekin olti yilda bitmadi o'n bir yilga cho'zilib ketadi bu yerda mashaqqatli mehnat tasavvur qiling bir yarim million odam qatnashadi misr tarafidan ishchilar minglab ishchilar halok bo'ladi boyagi suvsizlik e, boyagi azoblarda boya filmini qo'ysangiz yaxshi bo'lardi endi odamlar halok minglab odamlr ha minglab odamlar mana o'zimizni farg'ona kanalida ham qancha odamlar halok bo'lgan axir lekin bu haqida aytilmaydi aytilmaydi masalan an o'zimizni bir ikita tanishlarimiz aytgandi o'sha bobomiz o'sha yoqqa borib farg'ona kanalidan keyin kelib qon qusi bo'lgande bo'lgan shunaqa voqealar suvsizlik azobli mehnat mashaqqat albatta ta'sir qiladida natijada o'sha bu yerni o'tkazib yuboring biroz bir ming sakkiz yuz oltmish uchinchi yilda o'sha mana ferdinand de lesseps bu said poshsho ikkalasi bu juda yaqin oqa nimalarda bo'lganda do'stona aloqalarda bo'lgan mana ko'ryapsizmi kanalni qanday olib kelyapti e, albatta misrga bu kelajakda mana ko'rdingizmi qanday qurilish o'sha suay <laughs> filmidan olingan e, nimalar mana e, poyezd temir yo'llar olib keladi ko'rdingizmi temir yo'llarda boyagi odamlarga suv oziq ovqat tashish nihoyatda mashaqqatli bo'ladida bir yarim million odam qatnashadi ko'rdingizmi bir yarim million misrlik qancha odamlar o'sha işte suvsizlikdan mashaqqatli mehnatdan halok bo'ladilar bu bularni quldak ishlatilmaganmi yo'q yo q yo, yo'q qulda ishlatilmagan chunki ha quldorchilik tugatilgan u yerda qanda hmm. qul bo'lishi mumkin qarang bir ming olti yuzta tuya mana angliya parlamenti qarshi e chiqyapti <laughs> <laughs> buni ham yaxshi ko'rsatdi inglizlar albatta parlamentda u yerda parlament bu nimani qarshi chiqyapti bir ming sakkiz yuz oltmish bir ming olti yuzta tuyada boai nima tashib turilgan ekan ishchilarga suv oziq ovqat mahsulotlari tashib turilgan ekan bir ming sakkiz yuz oltmish uchinchi yilda nildan boyagi kanal o'sha nimasi mana qarang temir yo'llar ajratilgan nildan ham kanal o'tkaziladi boyi chuchuk suv olib kelish bo'yicha mana imperator napoleon uch haqida bo'lsa kerak rossiya britaniya aqsh portugaliya va fransiya mana shu aksionerlar boyagi aksionerlar kimlardan bo'lgan o'n yettinchi shu yerdi to'xtatib turing endi to'xtatib turing to'xtatib turing o'n bir yilga cho'zilib ketdi dastlab kanalni kengligi qarang o'n yetti metr chuqurligi sakkiz metrgacha bo'lgan ekan ya'ni suv ocishga o'sha boyagi birinchi dastlabki nimalar o'n yetti metr o'n yetti metr kenglik bu juda kichkina kichkina bo'lgan endi dastlabda chuqurligi sakkiz metr bo'lgan o'shanda o'shandaham qattiq ishlar qarang juda judayam azobli mehnatlar natijasida hazil hazilakam emas ekanda kanal qazish evet. ya'ni toshli joy toshli joy lekin qarang baribir o'sha texnika nima deydi de, u paytda hali bunaqa mukammal hmm. bo'lmagan shunda ham fransiyadan texnikalar olib kelinadi boyagi ishchilarning nimasi ammo asosan baribir qo'l kuchida ishlatiladi bu davrda a hatto yevropadan ishchilarni jalb qiladilar yevropadan ham hatto yollanma ishchilarni olib kelib ishlatadilar bu yera jami qirq mingta ishchi keladigan yevropadan lekin misrdan bir yarim million ishchi albatta misrdan misr hukumati kanalni e, keyin nima qiladi buni keyinchalik ke anaqa endi kanalni ochilishiga kelsak <coughs> ha mana muni aytib o'tib ketishim kerak keyinchalik misr prezidenti jamol nosir bu kanalni milliylashtirishga anavi qildiku ellik oltinchi yilda bu haqida o'zi alohida savolimiz bor natsionalizatsiya qiladiku ana shu natsionalizatsiya qilayotgan paytda misr o'sha prezidenti gamal gamol nosir shunday degan ekan bu kanalga misr xalqining bir yuz yigirma mingta misrlikni qoni to'kilgan bu kanalga biz bu nafaqat vatanimizi hududida bo'lgani uchun bu misr xalqini qoni ham to'kilgan bu kanalga ming yuz foiz haqli bu xalq deb gapiradi o'sha yerda endi lekin boyagi ikki yuz million frank pul yetmay qoladi hayratxo'ja nega <laughs> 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 chunki boyagi albatta yana o'sha yerda korrupsiya bilan bog'liq o'sha davrda ham o'sha davrda ham qarang mana shu kanal ayn... pulini yrishganmi kanalni pulini o'sha boyagi olg'irlar boya kompaniyadagi boyagi o'rtakashlar shuningdek said va ismoil poshsho saroyidagi poraxo'rlik ham katta rol o'ynaydi va yevropani o'zidagi olg'irlar natijasida pul yeb qo'yilgandi anchasi natijada yana turli xil obligatsiyalar va zayomlar yordamida bir yuz oltmish olti million olti yuz oltmish ming besh yuz frank qarz olinadi bir ming sakkiz yuz yetmish ikkinchi yil qarzni umumiy miqdori to'rt yuz yetmish besh million frankga chiqadi va oxiri kanalni bitirgandan keyin bir ming sakkiz yuz to'qson ikkinchi yilda to'liq ishga tushadiyu besh yuz yetmish olti million frank qarz bilan chiqadilar kompaniya ya'ni ə, olti yilga degan reja barbod bo'lganda va u o'n bir yil ichida yani o'sha qazib olinadi qarz e, ko'payib ketgandan keyin albatta yana o'sha shu aksioanerlarni yana jalb qilish yana qarz olish o'sha e, hatto e, keyin angliyaga ham buni sotadi ismoil poshsho o'zini nimalarini buni hozir aytib o'tamiz va e, davom ettiramiz buni demak qachon ochildi kanal Iı, kanal bir ming sakkiz yuz oltmish yettinchi yilda hozir buni aytib o'taman kanalni nimasinisayutlar ha ha shu yerda ha shu yerda to'xtatib turaman birinchi aytib o'taylik va qurilishda birinchi bo'lib botqoq va ko'ldan o'tgan e, manzala ko'li yani bor bort yuqorisida tekislik qismidan to timsoq ko'ligacha bo'lgan uchastka birinchi qismi juda judayam qiyin bo'ladi e, undan so'ng allaqachon qurib qolgan botqoq bor edi achchiq ko'l ya'ni boyagi nima aytgandiku napoleonni injeneri to'qqiz metr balandlikda hmm. mana shu joydan nihoyat janubining yak, yakuniy uchastkasidan chiqadilar ishchilar va kanal bitadi kanalni umumiy uzunligi bir yuz yetmish bir yuz oltmish uch kilometrni tashkil qiladi e, su, e, suvash bo'ynigacha bir yuz oltmish bir kilometr dengiz kanali o'rta yer dengizigacha e, kanalni oxirgi qismi to'qqiz o'ndan ikki kilometrni o'z ichiga oladi suvasish ko'rfasida bo'lsa 3 kilometrni tashkil qiladi kanalni uchastkalari kanalni kengligi o'sha uski sathida yuqori sathida 120, 150 metr chuqurlikda esa 60 Hı -hı. metr ya'ni pasi sal torroq tepasi albatta yuqori qismi kerakdroq <laughs> qazishda ham o'zi shunday bo'ladi. E, farvatr bo'yicha chuqurlik o'sha 12-13 metr hatto keyinchalik 20 metrgacha chiqadi kanal rasman bir ming sakkiz yuz oltmish to'qqizinchi yili endi qo'ysangiz bo'ladi o'n to'qqizinchi noyabr kuni e, kanal ochiladi boyagi ism mana shu yerda bu yuz million dollar ketgan deyaptida de shekilli dollarda hisobi dollarda ketganda nihoyatda katta pul ketgan rostdan e, ham mana kanalni nimasi ko'rdingizmi o'sha paytda uzunligi bir yuz hmm. oltmish to'rt kilometr chuqurligi yetti yetti yarim metr mana oltmish to'qson metr kenglikda tepasi mana pastki 22 metrga tushadi mana dastlabki kemalar ko'rdingizmi? o'sha paytda kemalar o'tishi albatta kanal endi mana qarang poyezdlarda ikki yonidan poyezdlar bilan temir yo'l o'tkazilib kelingan mana dastlabki kemalar lekin u davr uchun o'zi ham juda katta ish bo'lgan bo'lsa. bu, bu yani. grandiozli masshtabda edi mana shu to'xtatib turing mana ismoil poshsho bu odam haqiqatdan ham nima deydi bir piarga o'ch odam ekan o'sha paytda o'zi ham aytdimku butun fransuz qalbi bilan fransuzda bu odam o'zi asli nima bo'lsa ham misrlik bo'lsa ham kanalni ochilishiga bilasizmi bu deyarli butun yevropani taklif qiladi eng katta o'sha nimalarni taklif qiladi lekin bu taklifi yigirma sakkiz million oltin frankka tushgan o'sha ochilish marosimi yigirma sakkiz million million oltin frankga tushgan yana shuncha qo'hsak bitta orol sotib oladi yana bitta ozgina qo'shsa yana bitta kanal qazib <laughs> kanalni qazish mumkin <b> edi <laughs> buni qarang o'sha katta tantanali marosimga ya'ni ochilish marosimiga e, fransiya imperatoritsasi fransiya malikasi yevgeniya keladi napolion uchning rafiqasi albatta u lese qarindoshi bo'lgan ekan keladida avstriya vengriya imperatori frans bir iosif keladio'zi imperatorni o'zi keladi shuningdek vengriyaning o'sha ministr prezidenti ya'ni o'sha avstriyaning qirolining nimasi andra andrashi keladi gollandiya shahzodasi villyam va rafiqasi bilan keladi prussiya shahzodasi kron prins ya'ni kron shahzoda friddrix keladi va juda ko'p boshqa mehmonlar taklif qilinadi buni qarang hatto juzeppo verdiga maxsus opera nima tayinlanadi o'sha aytuvdimki juzepa verdi haqida hali italiya italiyada hmm. ko'rsatuvida ya'ni menga faqat italiyamni qoldirsang bas o'sha buyuk kompozitor aida operasini e, nima qilish kerak edi lekin e, afsuski o'sha afsuskimi bilmadim bu odam ulgurmaydi o'sha <laughs> sharmanda qilib qo'yadida shu verdi yakunlaolmay qoladi boyagi nimasini operasi hali bitmagan bo'ladi e, buning shuningdek qarang yevropaning mashhur odamlari taklif qilingan u yerda Uh, o'sha emil zola fransiyadan mashhur yozuvchi rossiyadan tyutshev ayvazovskiylar xullas ular ham bor aigan ha butun yevropadan naturalist haligi rassom nima deydi musavvirlar fotograflar xullas bu odam misrdagi birinchi opera teatrini ham qurgan qohirada o'zi narsa ha juda qiziqqan odamda lekin baribir progressiv odam bo'lgan ну no, nima deydi uh, endi buni anavisi boshqa masala buni isrofgarchiligi buni altta boyagi saroydagi muttaham davr uchun yigirma sakkiz million albatta albatta albat. mana shu katta tantana bilan mana shu nima ochiladi ya'ni bir ming sakkiz yuz oltmish to'qqizinchi yil o'n yettinchi noyabr kuni hmm. e, kanal ochiladi g'ayratxo'ja buni qarang kanal ochilishi bilan bir bir oyni o'zida bu zudlik bilan o'zini qoplash qoplayotganligini ko'rsatadi ahamiyati darrov bir oyda bir oyni ichida yuzlab o'nlab kemalar o'ta boshlaydida ya'ni xavotir an ha angliya xavotir olganicha bordi albatta va jahon savdosiga ta'sirini darrov sezdirdi deyapti de ya'ni ba'zi bir narxlar darrov tushib ketadida huk kemalar tezroq kei ha kemalar tezroq kelyaptida buni qarang endi bu yerda yana nimani ta'siri bor edi aqshda bilasiz o'sha paytda fuqarolik urushi bo'lgandi to'g'rimi aqshda fuqarolik urushi bo'lganda janub konfederatsiyalar bor ediku shimolga qarshi uh, ular shimolga achchiq qilib yo uh, e, achchiq qilib emas ular yevropaga bosim o'tkazish maqsadida boyagi janubiy uh, shtatlar borku uh, ma'lum bir davrda uh, ya'ni urush uh, urush bo'layotgan paytda boyagi janubiy shtatlar o'zlaricha öz, yevropaga bosim qilib ya'ni shimolni yengishda yevropani ko'magidan foydalanish uchun ular ataylab paxtani narxini tushirib yuboradilar paxtani mana sizlarga paxta yo'q bizga yordam bermasalaring degan maqsadda janub joyni qaytaaa ya'ni chunki hozir bu bevosita rossiyani turkistonga agressiyasi bilan ham bog'liq aynan shu bog'liqda o'sha bir ming o'sha bir ming sakkiz yuz oltmish uch oltmish beshinchi yillar fuqarolik urushi boshlandiku bu kanal hali qurilyapti hali kanal bitgani yo'q shu paytda ular nima qildiki boyagi janubiy shtatlar nimani paxtani narxini ataylab ko'tardi emas umuman bermaydi sotuvda bermaydi na yevropaga sotmay qo'ydi chunki nima dedi bizga yevropani yordami kerak agar yordam bermasalang paxta yo'q sizlarga degan ma'noda tabiiy ravishda rossiyaga ham bormaydi ha albatta hech qayerga bormaydi va natijada mana bu kanalni nimasi ahamiyati o'shandan keyin o'sdida nihoyatda kanalni tezlashtigan qurilish ya'ni angliya mm. yani <laughs> <ml> va yevropa shunday qildiki bermasang berma dedida biz misrdan olamiz paxtani yoki osiyodan olamiz xitoydan hindistondan ko'rdingizmi natijada boyagi shimol qo'shinlari darrov keyin nimani blok qiladi o'sha boyag portlarini janub portlarini amerika qo'shma shtatlaridagi va o'zi shundoq ham paxta berilmay o'tmaydi ekan hech qayerqa ixtiyor aka bu aqsh aybdor ekanda bizga kirib kelishdi hmm. bu chor rossiyasini janub janub endi aqshda baribir ha janub Rusyan... o'sha konfederatsiyala qarang bular o'sha paxta bilan o'yin qilmaganida aynan o'sha davrda tezlashdi toshkentga kelish eslasangiz chunki ular rossiyaga paxta kerak edi pa rossiyaning juda katta to'qimachilik sanoati uchun albatta ularga paxta kerak paxtani ular doim aqshdan olgan chunki aqshning bir ittifoqchisidek yurgan chunki yaqinda alyaskani sotgan to'ppa to'g'ri qancha bo'lgandi alyaskani sotganiga Uh, o'n yilamiarz yo'q o'n yila emas o'sha paytda oltmish yettinchi yil sotdiku aynan mana bu kanal bitgan paytda mana kanal bitgan u aqsh bilan munosabatlari yaxshi edi lekin unda paxta yo'q edi paxta berilmayapti paxta berilmayapti paxta berilmayapti va u paxta qidirib markaziy osiyoga ka shunday angliya bilan fransiya esa nima qildi paxtani misrdan misrdan va boshqa davlatlardan olishga qaror qildi o'zini koloniyalaridan o masalan hindistondan shunday shundan keyin paxtachilik bizga o'sha rivojlanishni boshladida osiyoda ham boyagi aqsh amerika quldorlari paxtani hurmatli muxlislar biz bilmagan haqiqatlar deydiku bizga endi to'g'ri tarix darsliklarida də o'qiganmiz aqshdagi grajdanlar urushida ya'ni fuqarolar urushida paxta fuqarolar urushi tufayli paxtaning narxi oshib ketdi deb o'rgatilgan aslida narxi oshishiga ular sotmagan bermagan bermagan va oxir oh, oqibat chor rossiyasini tezroq <coughs> markaziy osiyo o'zi g'ayratxoja to'g'ri aytishadi hamma narsani tagida iqtisod yotadi aslida hamma ha, ha, urush hama har qanday urushni tagida iqtisod yotadi manfaat bir manfaat bo'lmasa hech kim urushmaydi va u moddiy manfaat bo'ladi moddiy manfaat bo'ladi hatto oddiy odamlar urushsa ham tagida moddiy manfaat yotadi har qanday Iı, bu albatta yevropa bilan osiyodagi boyagi nimani taraqqiyotiga sabab bo'ldi o'sha agrar sektorni undan tashqari savdo sotiqqa o katta ta'sir qildi lekin afrikaning sho'ri qurishiga ham ta'sir qildi afrikani mustamlaka bo'lishini tezlashtirdi qolgan qismini ham ilgari afrikani Afrika qirg'oqlari mustamlika qilingan bo'lsa endi ichki qismiga ham kirib keldi yevropaliklar chunki suvash kanali orqali suvash kanali orqali bemalol endi sharqiy qirg'oqlariga ham o'ta habashistonlar habashiston boshqasi va boyagi afrikaning nimasi tezlashib ketdi ko'ryapsizmi kolonizatsiyasi ha kolonizatsiyasi tezlashib ketdi e, ismoil boya mana shu odam qarzlar nihoyatda o'sha misrdagi o'sha buning qarzlari ulkan edida boyagi kanal qazilishida ishlatilgan boyagi subsidiyalar va boshqa o'sha buning sarf xarajatlari tushunmadim bu qarz bo'lib turib bu odam yigirma sakkiz million sh katta qarzga kirib ketdi bu odam natijada bu odam o'sha ham britaniyaning bosimi bo'lgan bu yerda albatta bunga bosim o'tkazishyapti ulushingni sot bizga deyapti britaniya tushunyapsizmi britaniya o'sha boya qirq olti foiz ulushi bor ediyu bularni misrni ana shu misrni ulushini britaniya nima deydi sotib olishga qaror qiladi e, bir ming sakkiz yuz yetmish beshinchi yilda juda katta a bu yerda fransiyani nima mag'lubiyati ham sabab bo'ldida bular fransiyani ta'siridan sal chiqishga ilojisiz qoldi ittifoqchilarisiz fransiya yutqizdiku napoleon uch haligi bismarkga prussiya o'sha urush ham ta'sir qildi va angliyani misrga bo'lgan nimasi kuchaydi endi fransiya boyi to'siq sal yumshadi buni zamonaviy tilda reket deyiladi nima deyiadi yo bosqinchilik chunki uning ulushini olib qo'yishni maksimal darajada yo' endi olib qo'yish emas bunga bosim o'tkazish sotgan xullas sotasan deyaptida endi u ham olib qo'yishdan gapda to'g'ri endi bu masalan oddiy bu nima desam ekan bir bozor iqtisodiyotidagi gap emasda masalan sizdan so'rasam ixtiyor aka shu krushkani menga sotasizmi desam yo'q desangiz men har xil yo'llar bilan bosim qilsam internetni o'chirib qo'ysam svetni bermasam ko'rsatuv bo'lmasa oxiri sizga olay shu krushkani deb yuborasizda shu masalan zo'ravonlik borku bironta shuni aytaman o'zini hokim nimasidan foydalanib birontasi birovni magazinini arzon narxa sotib olib qo'yadi bo'lmasa buzib tasadi tarixda b'lmagan bo'lmasa buzib tashlayman deydi bo'ldi iloji yo'q blasdan o'sha yerdan yo'l tusadi tamom bo'lmasa sotadi iloji yoq sotasan to'ppa to'g'ri natijada bir ming sakkiz yuz yetmish beshinchi yilda e, boyagi bechora o'sha şey, bechora emas endi ismoil poshsho mana shu noshud yigirma sakkiz millionga ham ochilish qiladimi ixtiyor aka yigirma sakkiz million <laughs> frank oltmish millionga mayibitta <laughs> orolni inflyatsiya bo'lganini hisobga olsak mayli endi lekin oltmish millionga korsika sotilayotgan vaqtda undan ko'ra yana ozgina qo'shib o'rta yer dengizdagi krid orolini <laughs> sotib ol kiprni yarmini sotib ol shunday Ө, bu bilasizmi o'sha boyagi qarzlarini qoplab yana foyda ko'rish maqsadida og'ziga siqqan pulni so'radi ya'ni o'sha paytda britaniya imperiyasining butun byudjetini sakkiz foiziga teng miqdorni pulni so'raydi taxminan qirq millionmi funt sterling qirq million funt sterling nurbek qirq million funt sterling bir ming sakkiz yuz yetmish beshinchi yilda fransuz franki bilan nisbatini bir ko'ring nisbatini ko'ring xullas va aqsh dollari bilan nisbatini ko'ring juda katta pul so'raydi angliya parlamentida bu masala juda shov shuvli muhokama qilinadi qanaqasiga buncha pul beramiz bu esi joyidami buni haligisi ketib qolgan bunideydi lekin o'sha angliya baribir endi labs haligi aytganini sotib olmasa bo'lmasda inglizlar o'sha paytda nima deydi chest deydiku jentlemenlarcha berilgan so'zni bajarmasa bo'lmaydi va ular rotshildlardan qarz olishga qaror qilgan rodshildlar ikki foizga britaniyaga qarz berib ismoil podshodan boyagi ulushlarni sotib oladi aksiyalarni to'liq angliya mana shu g'arbdag mulk huquqi masalasi juda masalan rodshild o'sha angliyada yashayotgan odam to'g'rimi o'hazodagon albatta agar o'sha vaqtda osiyoda yashaganda deyman u olib qo'yilgan bo'larmi deb u o'ylaymand bo'lmasdid uman bo'lmasdi osiyoda endi biz uni sudxo'rligini aytayotganimiz yo'q yo'q u boshqa narsa ya'ni o'zini davlatiga bu protsentda pul berayotganini aytayotganmiz lekin haligi shuni so'rab turganini aytaman o'zi masalan italiyada ham bo'lganku o'sha boylardan hmm. davlat qarz olib turib kemalarga shunday shunday haligi qaysidir filmda aytadi bir milliarder kim telefon qilyapti prezident desa nima nima ishi bor ekan desa qarz so'rayotgandirda yanadeydiku <laughs> butun bir davlat bitta odamdan qarz so'rab tursa <laughs> britaniya imperiyasi butun bir odamdan qarz so'rab turibdi <laughs> mana shu mavzuga biroz aloqasi borda hmm. yaqinda bir uh, tahliliy kursini ko'rdim rossiya <laughs> <bir rasiye> kanallarida <laughs> <laughs> solishtirgan g'arb va sharqdagi boshqaruvdagi elitani vorisiyligini deyiladimi de ha vorisiyligini ta'minlash uchun mana shu haqidagi ko'rsatuv <coughs> bo'lyapti va aytyaptiki g'arbda deyapti masalan keyingi kelgan rahbar avvalgisiga tegina olmaydi deyapti <coughs> ya'ni uning butun merosini yo'q qilib masalan bizda deylik o'sha xrushov kelganda butun stalinni keyin yo'q qilingan keyin <coughs> brejnev kelganda butun xrushovni narsasi keyin gorbachev keyin hammasini qo'shib bir deganda yo'q qiladi yelsin keyin o'zini hokimiyati uchun kerak bo'lsa sssrni parchalatib yuboradiku shunday bunday olib qarasa <coughs> lekin deydi g'arbda deydi yo'q deydi ular aqlliroq ish qiladi deydi ular ustiga quradi deydi to'ppa to'g'ri ular ustiga quradi va shuni ortidan rivojlanib boraveradi ularda vorisiylik bor ya'ni merosxo'r sifatida aqlli ish masalan endi bitta davlat bosib olgan bo'lsa ajdodlarimizga masalan yomonlik qilgan bo'lsa endi uni olib kelgan moddiy nimasini yo'q qilish kerak degani emas yo'q albatta buni ma'naviy nimasini yo'q qilishga harakat qilish kerak masalan bartaraf boylikni lekin u olib kelgan boyliklar u olib kelgan boylaganda olib kelishi o'zimizni boylikku baribir bizdan olgan u qurgan narsalarni masalan yo'q qilish bu g'irt ahmoqgarchilikku <coughs> oylikku u ne'matku <coughs> butun bir berib qo'yilgan juda bir ajoyib ko'rsatuv bo'ldi mana hmm. hozir ham ozir o'ylaman masalan shu rotshildlar to'g'risida siz gapirganda hozir bir yuz yetmish yil oldingi voqeani aytyapsizda hmm. lekin biz bir yuz yetmish yildan keyin ham o'sha rocshillarni bilamiz mayli ularni qilgan qilmagan ishlari uh, axloqiy masalalar ma'naviy <coughs> masalalar ma'rifiy uh, deylik uh, bosqinchiliklar nima alohida masala ya'ni o'sha oila hali ham borligi lekin sharqda biz bu oilalarni negadir eshitmaymiz to'g'ri hmm. bizda ham bizda ham borsa kerak bizda deylik masalan nima derdi shajaralar shajaralar bor shajralar bor lekin ularni agar mulkiga qarang masalan deylik chor rossiyasidan oldin qanaqadir mulk chor rossiyasida nimadir o'zgarib ketdi sovet davrida nimadir o'zgarib ketdi sovet davridan keyin yana o'zgarib ketdi endi mana shu masala yo'qda hal vorisiylik masalasi biroz boshqacharoq qo'yilgan shunday mayli bu haqda yana bir mayli alohida bir ko'rsatuv mana shu qarang inglizlar to'liq nimani nazoratni beerdi o'sha aksiyalarni qo'lga olgandan keyin yetmish besh bo'lsa olti yildan keyin olib qo'yibdi ha olti yildan keyin olib qo'ydi bu ozgina muddatdan keyin boyagi manabu ismoil podhshoni taxtdan nimada ag'darib tashlashga ham britaniya nima qildi o'sha sultonni pulini berganmi pulini bergan ha nimaga bermaydi pulni bergan va buni misrda katta inqiroz kelib chiqqani uchun bu misr xalqida ham buni obro'si tushib ketdida albatta tushib ketadida misr kuchlari yirik kuchlarni oldida va bu e, nimadan chetlatildi va umuman bir ming sakkiz yuz sakson ikkinchi yil britaniya misrni shunday bosib olib qo'ya qoldi o'sha yerga armiyasini kiritdi britaniya kanalni muhofaza qilish u yerda z harbiy bazalarini qura boshladi va umuman britaniya misrni shunday bosib olib qo'ya qoldi usmoniylardan olib qo'ydi ha, ha olib qo'ydi albatta uchun ha qarz endi faqat qarz uchun emas u umuman britaniya o'sha boyagi afrikadagi ekspansiyasini davom ettirish uchun misrni o'sha hududiy jihatdan ham egallab qo'ya qolishdi e, misr faqatgina bir ming to'qqiz yuz o'ttiz yettinchi yildagina o'zining o'sha boshqaruv tarkibiga qaytadi xolos o'ttiz yetti unda ham nima deydi dominion sifatida de. bir e, ming sakkiz yuz sakson sakkizinchi yilda o'sha butun dunyo savdo kemalaridan foydalanish haqidagi shartnoma qabul qilingan ekan istanbulda ya'ni bu angliyani qo'lida bo'lgani bilan bu yerda fransuzlarni aksiyalari bor albatta boshqa va ular kelishdi endi yerde, üçün, ıı, nüme, bu yerda faqat angliyani kemalari o'tadi degani emasda butun dunyoni kemalari uchun nima ruxsat shartnoma berildi bu angliya uchun o'ziga ham foyda har bir o'tgan kema pul beradida u u nima qiladi uni faqat o'zini kemasini o'tkazib albatta u bu yerda nima deydi mantiqiy jihatdan inglizlarni nimasi to'g'ri edi birinchi jahon urushi davrida kanal o'sha to'liq britaniyani nimasida edi xo'jayini ta'sirida edi chunki bilasiz jahon urushida bu kanallar boyagi bo'g'ozlar katta rol o'ynagan o'sha bosfor dardanel bu yerda ham bu keyinchalik nima deydi haligi neft hozir ham mana shu kanal neft savdosida va boshqa strategik mahsulotlarning o'sha savdosida nihoyatda muhim o'rin tutadi ya'ni tankerlar to'ppa to'g'ri tankerlar endi shu yangi nimaga kelsak oxirgi tarixiga kelaylik qarang ixtiyor e, aka to'xtang shu yerda so'rab so'radki birinchi jahon urushida demak suvash britaniyada britaniyadao ikkinchi jahon urushidachi ikkinchi jahon urushida bu ham britaniyani tarkibida britaniyani qo'lida aynan mana bu nemislar el nima haligi e, rommel shu yoqqa intildiku misrga qarab rommel kelolmadiku misrga britaniya bu yerni egallab turgan lekin o'sha paytdagi misr o'sha hukmdorlar misr nimasi o'sha hokimiyati germaniyaga moyilligi bo'lgan ekan ya'ni nimaga germaniya italiya uchlar o'qigan nega bu o'sha britaniyadan qutulish balki shunday ham bo'lishi mumkin o'sha britaniyadan qutulish va germaniyani ta'siriga o'tsa balki ular kengroq iqtisodiy nimaga erishish mumkinligini o'ylagan bo'lsalar kerak demak ikkinchi jahon urushida ham britaniya bu kanallarni britaniya bu yerlarni o'sha nima qilgan boshqa nima qilgan tushunarli va nihoyat o'sha bilasiz keyinchalik inqilob bo'ladi urushdan keyin nimani farrux birini ag'darib tashlasamani davom ettiramiz uni o'sha misr oxirgi hukmdorlaridan biri qirol o'sha farrux bir ag'darib tashlandi va hokimiyat tepasiga nima deydi harbiylar mana boya kompaniyani nimasi ekan qarang vekseli <laughs> bu boya ismoil podsha mana mana ko'rdingiz mana shu aksiyasi shu mana shu aksiyadan olsangiz boyagi suvayish kanalini foydasidan ko'raverasiz olib qo'yganlar <laughs> ha olib qo'yganlar menimcha hozir ham mazza qilayotgan bo'lsa kerak yo' lekin to'g'ri bu hali natsionalizatsiya qilinadiku hozir mana shunga kelyapmizcha shunga o'zi davom ettiramiz bu menimcha foydasi bo'lsa kerak to'rt yuz oltmish million yevro mana fransiya o'sha ellik foizini o'sha paytda nazorat qilgan aksiyalarni ko'ryapsizmi bir ming sakkiz yuz yetmish oltinchi yil lekin angliya keyin o'sha qolgan aksiyalarni oladi o'ziga angliya hech narsani qo'ymagan ekan ekanda ha shunday mana suash kanali 1882 ming yili misrni nima inglizlar olayotganini ko'rsatyapti. Bu yerda janglar Janglar bo'lgan albatta janglar bo'lgan Mhm. menimcha bu birinchi hukumati bo'lishi kerak u <coughs> vaqtda kanal juda tor ham bo'lgan ha kanal tor bo'lgan albatta endi uncha tor ham bo'lmagan mana o'ttiz oltinchi yili birinchi o'sha şey, hukumat tuziladida nima deydi inglizlardan qandaydir hmm. e, alohida bir nima deydi hmm. dominion sifatida mana ikkinchi jahon urushida bu yerda albatta misr misr uchun kurash bo'lgan va mana ellik to'rtinchi yil nihoyat misrda o'sha şey, harbiylar nima deydi revolutsiya bo'ladi va inglizlar chiqib ketadi bu yerdan inglizlarni chiqarib yuborishadi va nihoyat mana e, endi shu yerda to'xtating hmm. e, bir ming to'qqiz yuz ellik oltinchi yil yigirmanchi iyul kuni misr prezidenti o'sha gamal abdulnosir suvayishni milliylashtirish ya'ni natsionalizatsiya qilish haqida o'zini e, nimasini nutqini o'qiydi ya bu esa albatta bu juda olamshumul voqea edi va, va britaniyadan qo'rqmasdan buni e'lon qilish bu haqiqat britaniyadan qo'rqmasdan e'lon qilish e, umuman o'sha paytdagi arab dunyosining nimasini oshirib yubordi kayfiyatini mana shunday qahramon keldi arab dunyosiga islom dunyosiga bu odam albatta o'sha paytda qahramon sifatida ko'rilardi bu e, albatta siyosiy nima deydi moslashuvchan odam bo'lgan bu sovet ittifoqi bilan ham yaxshi aloqalar o'rnatgan ha. hatto aqsh bilan ham bu hatto mana shu birinchi urush borku o'sha to'g'ri misr bir ming to'qqiz yuz qirq sakkizinchi yili o'sha isroilga e yengilganda birinchi urushni ikkinchi urushni bular mustaqil davlat sifatida qarang olib boradi gamal abdulnasir suvayshni natsionalizatsiya qilgandan keyin birinchi navbatda hmm. britaniya isroil e, va fransiya hukumatlari e, misrga qarshi urush e'lon qilishga Çünki, yani, ya... she, nima qilishadilizatsiyadan keyin natsionalizatsiyadan keyin chunki britaniya hukumasi chiqarib yuborildi u yerdan ya'ni fransiyani aksiyalari ham bekor qilindi isroil kemalariga umuman o'tishga ruxsat berilmaydi bu haqida o'sha abdul nosir nima degan ekan o'sha u davlat o'zi xaritada ham o'zi bo'lishi noto'g'ri uni ni nafaqat kemaas xaritada ham mana mana shu kishi juda ham o'zi xarizmasi baland bu odam bo'lgan qo'rqmas odam ha qo'rqmas odam bo'lgan harbiy bo'lganda o'zi ham harbiy odam bo'lgan haqiqatdan ham juda kuchli odam bo'lgan bu sovet ittifoqi qahramoni <laughs> jamol abduahv ha jamol Ad... sovet <laughs> ittifoqini o'sha chet eldagi kamdan kam, kam bitta <laughs> endi chunki sovet ittifoqi masalan o'sha vaqtda britaniya umuman g'arbga qarshi bo'lganlarni albatta qo'llab quvvatlagan sovet ittifoqi bu odam orqali g'arbga bosib o'tkazmoqchi g'arb esa buni o'zini qo'liga olib sovet ittifoqiga bosib o'tkazmoqchi <laughs> o'zi misr <laughs> haligacha <ço, laughs> hamma bilan yaxshida o'zi ha, ha. shunday chunki juda siyosiy geografik jihatdan hammaga kerak ke joyda bu xuddi turkiyga o'xshaydi xuddi turkiaga o'xshaydi to'ppa to'g'ri bir e, ming to'qqiz yuz ellik oltinchi yil mana shu kishining nimasi natijasida siyosati natijasida misr e, ya'ni e, suays urushi kelib chiqdi suaysh urushiga olib keldi e, va kanal qisman afsuski buzib tashlanadi kemalar cho'ktiriladi shu yerda <laughs> bu zamonaviy chunki boyagi britaniya bilan fransiya o'zini eskadralarini jo'natmoqchi edida bu yergan nimalarni katta harbiy dengiz flotini

britaniya fransiya isroilga qarshi aqsh va ssr qo'llaydi aqsh va sssr eng qizig'i aqsh ham ssr ham qo'llaydi aqsh hatto ularga anavilarga nima ham e'lon qiladida ixtiyor <laughs> sal <laughs> g'alati zamonlar g'alati <laughs> ajyib zamonlar bo'lgan juda ham antiqi ya'ni bugungi bir mantiq bilan tushunish qiyinda ularni chunki ular aqshdan beruxsat nima qilgandeda angliya fransiya uchalasi <laughs> hatto isroilga ham mana hozir ko'pchilik aqsh isroilni doimo isroil boshqaradi yaqudiylar amerikani isroilga ham manavi qiladi iqtisodiy blokada qiladi aqsh o'sha aytganini qilmagan aytganini qilmagani uchun Ayt o'zi aqsh boshqaradi isroil isroil aqshni <laughs> <laughs> ba'zi birovlar aytadi isroildagilar boshqaradi u bo'lmagan gap albatta e, natijada boyagi urush endi albatta e, bu yerda misr muvaffaqiyatsizlikka uchradi sinay yarim oroli sinay yarim oroliku lekin umumiy hisobda baribir misr g'alaba qozondi deysi va misrga suaysuas misrda qoldi misrda qoldi va bu juda ajoyib bu ajoyib albatta qarang bu yerda o'sha kanal keyin tiklanadi kanaldan har kuni qirq yettita turli xil kemalar o'tkazilish yo'lga qo'yiladi bir kunda tasavvur qiling bitta o'rtachasi bir yuz o'ttiz bir yuz ellik ming dollar to'lasa bu bir kunda qancha bo'ladi bu bir necha million dollar hosil qiladi bir yilda misr o'sha iqtisodi o'sha paytda ham uch to'rt milliard hozirgi kunda besh olti milliard dollar foyda ko'radi misr misr iqtisodi uchun bu nima deydi turizmdan keyin adashmasam turizmdan keyin ikkinchi o'rinda turadi mana shu turizm bir o'n uch milliard keltirsa mana shu kanal endi bu yerda faqat iqtisodiy tarafi siyosiy tarafini endi buni mutlaqo e, nimasi misli ko'rilmagan haqiqatdan e, ham <coughs> suv e, o'sha boyagi urushdan keyin e, kanalda kema yana tiklanadi lekin bmt kuchlari sina yarim oroliga o'sha kiradi ya'ni neytral hudud deb e'lon qilinadi hmm. afsuski oradan o'n yildan keyin yana bir urush kelib chiqadi bu ham o'sha buni tepasida ham yana gamal abdulnasir olti e, kunlik urush bo'ladi e, mashhur olti kunlik urush yana kanal yopib qo'yiladi şey, to o'sha nimada yetmishinchi yillargacha yopib qo'yiladi arab isroil urushi ham kelib chiqari ekan yetmish uchinchi yilda Iı, bu yerda ham yana o'sha misr armiyasi muvaffaqiyat bilan o'sha nima deydi kanalda osha yana saqlab qolinadi kanaldan hatto kechib o'tish ham bo'lgan endi sovet ittifoqining ham yordami bo'lgan albatta o'sha qora dengiz floti ham bu yerda kelib turadi keyinchalik hammaga ma'lum ssr yordamida asfan to'g'onini ham qurgan to'g'onini ham qurgan <coughs> umuman olganda endi mana shu tarixni qisqacha aytib o'tdik e, dunyoning o'n foiz dengiz o'sha aloqalari aynan mana shu suvash kanali orqali hozirgi kungacha mana e, ta'minlab beryapti e, kanaldan o'tish nimasi o'n to'rt soatni tashkil qiladi o'rtacha kuniga qirq sakkizta kema o'tadi ko'ryapsizmi yiliga misr besh olti milliard dollar atrofida foyda ko'radi nimadan birinchi bo'lib bu qiziqarli ma'lumotlar ekan birinchi bo'lib suvash kanalidan boyagi e, ismoil e, davrida o'sha ochilish paytida ismoil poshsho davrida al mahrus degan yaxta birinchi bo'lib o'tgan ikki suvash kanaga o'sha misr o'sha nimalarga tegishli e, <coughs> kanal e, yana bitta kanal o'tkazilgan buni nimasidan bilasizlar ikki ming o'n beshinchi yil oltinchi avgust kuni mana misr prezidenti abdul fattoh al assisi boshchiligida yangi kanalni ochilish marosimi ham yan, bo'ldi ya'ni o'sha şey eski kanalni nimasi yangilandi kattalashtirildi boyagi insidentga kelsak boyagi insidentni ko'rsatingda nima uchinchi videoyda adashmasam mana bu boya boyao'r ya'ni bu zamonaviy tarix bu ikki ming yigirma birinchi yil shunday ikki ming yigirma birinchi yil ana shu kema tiqilib qolgan o'sha şey, nimasi bor edi ikki ming yigirma birinchi yilning yigirma to'rtinchi mart kuni kechasi ever given kompaniyasiga tegishli konteyner tashuvchi tanker shamol ta'sirida o'sha şey, burun va orqa qismi buriladi naсовoy tarafi buriladida boyagi nimani yopib qo'yadi shunaqa katta kemani shamol burib qo'yibdi endi shunga hayronmiz endi bu yerda turli xil fitna nazariyalari ham bor yani aniq yani bilmaymiz bu yerda o'sha xitoy bilan rossiyani ham qo'li bor deb taxminlar bor shu kanalni yopib qo'yish chunki ayni o'sha vaqtda rossiya shimoliy yo'llarni rivojlantirish shuni hammani shunga taklif qilayotgan davrlar shunday edi bo'lishi mumkin qani boyagi nima ha mana qarang kanal qanday mana bu timsoh timsoq demak mana bu siz aytayotgan ha ikkinchi kanal ko'rdingizmi mana bu timsoh ko'li va ketdi mana qiz nimaga <gazınlamaya> qarab qizil dengizga qarab ketdi mana hmm. mana kanalni hozirgi nimasi ko'rinish hmm. ko'rdingizmi albatta infratuzilma shunga yarasha ah, kanalni bo'yida mana qarang ketyapti kanalda mana ajoyib mana qatnov ajoyib ko'rdingizmi kuniga qancha kemalar o'tib turibdi mana albatta mana neft u yerda neftni o'sha boyagi neft gaz mana besh o'n foiz dunyoni tasavvur qiling dunyoni besh o'n foiz yoqilg'isi o'tadi bu yerdan ha. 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 bu hazil e, aka emasda ajoyib ajoyib tabiiy boyliging bo'lmasa ham bitta shunaqa kanaling bo'lsa albatta bu o'sha inomda bu ham bir xudoni bir nima qilgan katta ne'mat haqiqatdan shunday o'zidan o'zi yiliga olti milliard o'zi sen mana bir tonnaga ko'rdingizmi sakkiz o'n ikki dollar oladi bir, kosa, bir 8, 12 Abu, mil, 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 mil tonna bir nimaga sakkiz o'n ikki dollar bu minglab tonna olib o'tadi bitta kema o'ylab ko'ravering konteynerlar qarang o'zi misr omadni qarangda o'zi ikkita dengiz bo'yida joylashgan o'rta dengiz qizil dengiz biri orqali atlantikaga biri orqali hind okeaniga shundoq ham chiqishi mumkin lekin endi bularni bog'laydigan kanal ham undada mana ikki ming o'n to'rtinchi yil mana boyagi o'sha şey, xitoyni kemasi shekilli a o'sha ha xitoyni kemasi juda katta kema ekan yana eng qizig'i g'ayratxo'ja kemadagi nafaqat nima nimatnas uni balandligi ham hisobga olinadi to'lovda baland tepaligi va kengligi ham bu hamma portlarga kirib xitoydan kirib chiqyapti savdo kemasida bu yuklarni tashlab bu yerdan yuk olib boshqa qiib ketadi malayziya o'zi borganda u yerda yuk ham bo'lmaydi adashmasam ya'ni bo'shroq bo'ladi bu demakqa kechasi yuz bergan eng g'alatisi nima uchun bunday bo'lgan tushunib bo'lmayti yani endi ozgina vaqt mana rotterdam mana ko'rding gamburg va uh, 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 angliyaga bu yevropani eng eng katta porti roterdam niderlandiyana de. demak shu yoqqa ketyotganda televizor o'chmayaptimi sal xiralashib biroz xiralashdi xirralashdai ha kema kelyapti aytadiku o'sha mashum kun deydi o'sha mashum kun rostdan ham chunki dunyo iqtisodiyoti bir silkinib oldi ixtiyor aka endi buni biz iqtisodchilarbin yana bir tahlil qilamiz to'ppa to'g'ri chunki juda ko'pchilik g'alati bo'lib qolgandi to'rt kun davomida o'sha probka yuz berdi tiqilib qoldi tiqilinch yo mana shunday kemani shamol endi hayronman shamol qanday bunaqangi nima masalan tinch okeanida tushunamiz endi ko'rdingizmi mana mana ha. bu yerda o'tyapti samaliy qirg'oqlari bo'ylab o'tdi suv suashga kiryapti bu hali qizil dengizda qizil dengizda endi qizil dengiz kattada mana endi suv suv su hali endi kiradi suv tepada o'sha yerga borganda kuchli shamol bo'lgan aynan shu kemada faqat bir aylanyaptian bir aylangan nimaga bunday bo'lgan bu, bu vaqt kutganmi ha bo'lishi mumkin chunki oldindan zayavka berilar ekanku o'sha kompaniya nimaga joyida tursa nima qiladi buncha aylanmay hayronman endi haqiqatda shu haligi konspirologiyaga berilishigacha berilishiga bir anaqa ham borda asos ham bor endi kirdi ko'rdingizmi ana kanalga kirdi mana shu suas nimasi shaharchasi juda sekin harakat qilarekanda chunki boyagi rostdan ham tor ekanda endi bemalol tezlik bilan yura olmaydi ekanda bemalol bo'lmasa lekin o'n to'rt soat masalan bir yuz yetmish kilometrda bo'lsak o'n to'rt soat demak soatiga o'n kilometr bo'ladimi shunda o'n o'n besh kilometr yurarekanda soatiga endi kema uchun kema uchun unaqa katta kema uchun yana shuncha yuk uchun bu menimcha normal normal holat holat ana kechasi tunda hozir ko'rasiz qiyshayib qoladi shunda qiyshayish biroz konspiralogiyani boshlaymik chunki mana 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 og'ishni boshlayapti qarang dastlab u yoqqa og'gan ekan a keyin birinchi demak o'ng tomonga o'ng tomonga endi chapga yo'q qarang yana yana qarang rostdan ham shamol rosa qiynalgan ekana rostdan ham shamol bo'lganmi endi bunaqa shamol bo'lishi uchun atrofdagi infrastrukturani uchirib yuborish kerakda ixtiyor aka shuni mana yana yetay deb qolgan ekana chiqishgacha ozgina qolyapti judayam ajoyibda ixtiyor aka buni biz internetdan nurbek qarash kerak sud ishlarini bu bo'yicha chunki bu juda jiddiy qarashgan edi mana boshlanyapti mana ketdi qarang mana burun qismi bo'lsa bu o'sha qismi qismijo mana boshlanyaptimi bir necha daqiqalarda mana tamom tamam. ketdi ana melga o'tirib qoldi kirib qoldi uchi ham bo'ldi va natijada bir yuz ellikta kema tiqilib qoladi probkaga to'rt kun qarang yigirma yigirma to'rtinchi mart hatto besh kun yigirma to'qqizinchi martgacha buni ishlar olib borilyapti ko'rdingizmi endi yani. darrov yetib keldi kemalar buni endi buksirga olib mana bu yerda qazilma ishlari ham bo'ladi bana... ha bu bo, haligi ekskavator ekskavatorlarni qazib buni biz haligi qahramon ekskavator derdik uni ha chunki <laughs> bitta ekskavator edida ixtiyor <laughs> aka yo yo'q ko'p bo'lgan ko'p bo'lgan biz halii bitta ekskavator ekskavatortgi endi u ulkan kema u albatta u yerda ko'p bo'lishi kerakior aka bitta ekskavator ha bitta mana rostdan ham bitta <laughs> biz o'shanda hayron qolganmiz bu masalan misrda ekskavator yo'qmi deb bitta ekskavator mana kemalar allaqachon kelyapti qarang nima qilsa darrov to'xtatildi e ham ixtiyoriga mana shu qahramon ekskavator <laughs> bu juda mashhur ekskavator <laughs> biz hayron bo'lganmiz bu bizda ham shu ekskavator <laughs> ishlaydia shunaqa ekskavatorlar yo'lda u bizdagi yo'lda ham ishlayapti va qarang mana shu ekskavator uni burnidagi turpoqni olib tashladimi nima qildi bilmayman bitta dona o'zi ei bitta ekskavator juda jiddiy emasku bu men hayron qolyapman qarang mana bo'lmasa hozir qo'yardiku yana bu deydi yani, bu mediani ishlaganlar uchun yana to'rtta suratni olib kelish mumk bo'lmasa qarang kuniga to'rt milliardmi dollardan zarar ko'rgan o'n milliarddanmi zarar ko'rgan qirq milliard dollar atrofida bir ekskavator ixtiyoriy ana buni o'sha vaqtda ham biz hayron qolganmiz shunday demak haqiqatdan ham ajablanarli mana yap. e, bu olishyapti demak burun qismini u yerga demak bu qismini pastga tort karmavoy pastga tortishyapti hmm, ya. tushunarli tushunarli ajoyib endi u bahaybat uni tortishni o'zi ham bir bala lekin o'sha vaqtda yani, yani, ya, yana bir qarash kerak yukki yo'q edi deyiladi ya'ni konteyner bor lekin bu yo'sh to'g'ri demak yevropadan mol olib kelishi ketyapti shunday bo'lishi kerak mana endi to'rt kun davomida mana shu ishlar amalga oshdi lekin rostdan ham bitta ekskavator ishlaganiga men hayratlanyapman ixtiyor <laughs> aka yo balki o'sha relyefga bog'liqmi o'sha yerda bitta ekskavatordan tashqari boshqasi uchtami yo ekskavator bitta bo'lishi mumkin emasda lekin biz rasmni ham bitta ko'rganmiz uchta keldimi yo bo'ldi bo'ldi u yerda bitta bo'lishi mumkin men ham demak birinchi bittasi kelgandir demak endi chunki bu misrni tushiga ham kirmaganda bu yerda kema bunaqa ko'dalang turib qolishi shunday ekskavator olib turmagan lekin va nihoyat mana dunyo iqtisodiyoti bir silkindi ixtiyor o'sha vaqtda va hurmatli muxlislar o'sha vaqtda juda ko'p fikrlar bildirildi masalan alternativ marshrutlar to'g'risida gaplar ketyaptimi deb ya'ni o'sha vaqtda aytildiki shimoliy yo'lni rivojlantirish kerak degan fikrlar bo'ldi mana hamma ham bo'ldi bo'ldi mana to'g'ri u yerda bitta mumkin emasda bitta ishlash qo'shilish kerak shunday ulkan kema lekin dahshat qarang uni bahaybatligini uni buksir bilan ham qanaqa tortish mumkinligini tasavvur qilishzi bahaybatligini qarang kemani sputnikyani eng tor joyiga tiqilgan ekanda ko'ryapsizmi endi endi bu albatta bu biz tuhmat i konspirologiya konspirologiya albatta endi hamma narsa bo'lishi mumkinda iqtisodiy urush deb qo'yibdi buni endi qarang kattaligini Hmm. Aa, mané, mané, mané. ha mana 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 ha ana ixtiyor <laughs> aka o'sha eng tor joylardan birida ko'ryapsizmi agar sal kengroq mana bunaqa joyi bo'lsa u tiqilmasdida bemalol o'tib ketardi tushunarli hmm. to'g'ri kechasi bo'lgan albatta endi har narsa bo'lishi mumkin rostdan ham lekin haqiqatdan bu galiba, de <coughs> suvash kanali ne? bu juda muhim are shunda ko'rindi ko'rdingizmi o'sha bir necha kunda mana shu o'sha qatnov to'xtaganligi uchun narxlar oshib ketgan ekan osh ta'sir qilganda neftga boshqa chunki ixtiyor aka birinchidan u yerda masalan bir necha omillar qanday desa birinchidan tovar yo'q bu bir ikkinchidan tovar keladigan bo'lsa ham endi uning logistikasi qimmatga tushadi yoki ular yaxshi niyat burnini aylanib kelishi kerak bu juda judayam qiyin yoki u yerdan mahsulotni ortib misrda deylik yuk mashinalariga ortib iskandariya portigacha yoki suvash kanalining biroz o'tkazib olib bu tarafga o'tkazib yana qaytadan ortib olib ketish kerak bu yana qimmat degani bu yana bitta masala keyingi masala u yerdagi mahsulotlarni buzilish masalasi hmm. bu yog'i ham bor chunki u deylik hammasini muddat muddati borku deylik oldindan hisobga olingan masalan hmm. suvash kanalidan o'n to'rt soatda o'tadi u demak umumiy hmm. iasi shuncha bo'ladi endi u to'rt kunga tasavvur qiling o'n to'rt soat o'n to'rt soat hmm. to'qson olti soatga aylanyapti to'g'ri aytasiz bu juda juda jiddiy ko'rsatkich hmm. ayrim mahsulotlar uchun va bu tabiiy ravishda narxlarga ta'sir qiladi eng yomoni ixtiyoriki aka oshgan narxni tushish qiyinda o'zi to'g'ri aytasiz ana shu bir oddiy mana kanalni nimasi qanchalik sezildi dunyo iqtisodiyotiga sezildi dunyo iqtisodiyotiga sezildi bu mana mana shu man shuni ko'rganman endi ma mana shu relefi ham sal anovia noqulay ekanda albaa kelish uchun qarang hech hmm. kim buni manimcha hisobga ham olmagan ixtiyor ekan hisobga olinmagan lekin mana shunaqa albatta fors majorlarni hisobga olish yani kerak endi bundan keyin hozir tushunishimiz b ke hmm. yani keyin yana keyingi marta mana shu given kema hmm. ever given shu hmm. kema kelganda buni bortiga maxsus kuzatuvchilar chiqarilgan ekan endi o'zligi aytishgan ekan o'tkazib qo'yamiz keling debi ula imatta yetadi bulardan endi pul ham bo'lmasa kerak o'tsang bo'ldi isq shu o'tib ketsang bo'ldi shunday endi bu hazil albatta albatta yo ajoyib haqiqatdan muhim mavzu hurmatli muxlislar bu mavzuni tanlaganimiz sababi demak biz bir zamonaviy bi insonlar sifatida zamonaviy dunyoda yashabmiz biz bularni bilishimiz kerak ya'ni dunyo iqtisodiyoti u nimalardan iborat mana deylik mana muhim arteriyalar bularning ahamiyati bu juda yam muhim bu narsalarni bilishimiz kerak hali eng kamida ensiklopedik bilim hisoblanadi shuning uchun ushbu mavzuni biz ixtiyor akadan iltimos qildik tayyorlab olib kelishlarini biz inshaalloh panama kanali haqida ham xuddi shunday ko'rsatuv qilamiz ya'ni mana shunday muhim nuqtalar dunyoning muhim nuqtalari bo'yicha alohida ko'rsatuvlar qilishda davom etamiz bu panama kanalini qurilishida boyagi kishi les o'shani roli bor yana shu kanalni qurgan odam panama kanalini ham qurilishni boshib hiqaradi boyagi fransuz lesep oxiriga yetkazadimi oxir lekin sudlanadi u yerda katta bir maxinatsiya ishlar bo'ladia nega keyin bir demak panama kanali ham rosa qiziq bo'ladi endi panama kanalining farqi hurmatli muxlislar u shlyuzli kanal ya'ni panama kanalida bu to'g'ri u yerda ham qisqa uh, orada qisqa masofa bor bir biry taraf atlantika okeani <coughs> bir biryo taraf hind uh, tinch okeani suvning uh, sathi bir xil bo'lishi mumkin lekin hmm. u yerdagi u yer juda balandlik aynan panamaning ana o'sha qismi o'tadigan qismi eng tor qismida u yerda haligi uh, juda tog' bo'lmasa ham hmm. uh, <coughs> ancha baland joy hisoblanadi va yuqorida ko'l bor to'g'ri <coughs> ya'ni shunday qilinganki <laughs> e, ikkita tarafdan qazib kelib shu ko'lga chiqadigan qilingan hmm. ya'ni masala shunda endi butunlay qazib e, deylik o'sha okeanlarni sathigacha tushadigan qazish tushunishim bo'yicha birinchidan u ko'lni yo'q qilib yuborardi endi keyingi ko'rsatuvni ko'rib chiqamiz va juda qimmatga tushib ketardi kanal qimat chunki bu qoyalarni bu bunchalik e, albatta va bir narsa hurmatli muxlislar panama kanali tufayli bunga qarangmis shunday aytsangiz bo'ldi bu <laughs> yoqpanama kanali tufayli panama davlati paydo bo'lgan <laughs> bu yana ham qiziq tarix buni biz boshqa ko'rsatuvda aytamiz aynan panama kanalini olib qo'yish uchun kolumbiyadan to'g'rimi ixtiyor aka kolumbiyadan o'sha panama hududi kesib olingan lekin buni hozir aytmaymiz ixtiyor <laughs> aka sizga kattakon rahmat rahmat ertangi ko'rsatuvlarda ko'rishguncha salomat bo'ling o'zi umuman salomat bo'ling ertangi ko'rsatuv nurbek bizda nima to'g'risida ha <laughs> hurmatli muxlislar bugun o'ttiz birinchi erta ertaga hmm. mustaqillik kuni barchangizni barchamizni mustaqillik bayrami bilan tabriklaymiz bu balandparvoz gaplar emas agar kimdir sizga endi mustaqillik deb nimadir boshlayotgan bo'lsa <laughs> ayting gapirmang bu to'g'risida to'g'risidadeng bu baland parvoz gap emas mustaqillik buyuk ne'mat kimdan mustaqilligingga ham bu bog'liq juda ham o'z taqdiringga o'zing xo'ja ya'ni e, davlat e'tiqodiy masalani aytmayapmiz ya'ni davlat taqdirini aytyapmiz o'zing mas'ulliging o'zing hal qilishing o'zing emin erkin yurishing o'z tilingda erkin so'zlashing o'zbek tilini yaxshi ya'ni davlat organlaridagi ishing uchun o'zbek tilini yaxshi bilishing kabilar ya'ni boshqa tilni emas bu bu juda muhim o'zliging alloh asradi agar yana ellik yil davom etganda biz yana bilmadik ixtiyor aka nimalarni yo'qotib qo'yardik o'zi <laughs> yetmish yil bizdan ancha narsani yulib oldi undan oldingi yana o'zi ellik yili ham bor ya'ni oltmish beshinchi yildan hisoblasak ah undan oldingi bir ellik yili bor o'zi yana undan keyin yetmish yil bu juda ham yomon tamom bu balandparvoz gap emas mustaqillik buyuk ne'mat uni ikki yuz yil nishonlash kerak bo'lsa ikki yuz yil nishonlanadi chunki hmm. o'z vaqtida biz uni qadriga yetmaganimiz uchun bir ming sakkiz yuz oltmishinchi yillardan bosqinchilarga yerlarimizni ya'ni oldirib qo'ydik berib yubordik desak noto'g'ri bo'lardi juda ko'p janglar bo'lgan lekin o'sha oltmishinchi yillardan boshlab biz hududlarimizni oldirib oldirib oxiri buxoro amirligini va undan keyin buxoro xalq sho'rolar jumhuriyati va xorazm xalq sho'rolar jumhuriyati mana shularni oldirib yigirmanchi yillarda to'liq ham hech narsa qolmagan edi biz shu qadrga yetmaganmiz to'g'rimi ixtiyor aka bu balandparvoz gap emas bunda haligi o'yin qilish kerak emas mustaqillik bu buyuk ne'mat shuncha qatag'on qilinganlar mana ertaga shu haqda suhbat qilamiz navbatdagi guruh oqlandi ixtiyor aka alhamdulillah mana oqlanib boryapti demak qatag'on qilingan jadid bobolar bular bular nimaga qon to'kdi bular nimaga qatag'on bo'lib ketdi shu hmm. mustaqillikni mustaqillik uchun harakat qilganlari va mustaqillikni o'ylaganlari o'sha vaqtda otilib ketdi u vaqtda o'y fikr uchun ham otilgan o'shani o'ylaganlar o'shani kuylaganlar o'z she'ri bilan hammasi ketgan mustaqillik bizga oson kelmagan mustaqillikni qadriga yetishimiz kerak barchamizga bu bayram muborak bo'lsin ertaga demak biz ozodlik mustaqillik ya'ni ozodlik kurashchilarining oqlanishi mustaqillik istiqlol haqida suhbat qilamiz salomat bo'ling <türk> xayr <Khair>, xayr <türk>